Assalomu alaykum qarindoshlar. Bugun biz aziz mehmonlarimiz bilan shu Arab islom dunyosini qanday tushunish haqida muzokara olib boramiz. Bugungi mehmonlarimizdan biri Sharq Turkiston Ulamolar birligining rais vakili Mahmudjon domollam. Mahmudjon domollam, hoş keldilar. Allah razı olsun, hoş bulduk. Yana bir mehmonimiz Sharq Turkiston Tashkilotlar birligining Arab dunyosi mas'uli, shundaqla Arab Xitoy munosabatlari mutaxassisi Muhammad Amin Uyg'ur. Muhammad Amin, hoş geldinglar. Rahmat, hoş bulduk. Qadrli ko'rmanlar, bizningki yana bir mehmonimiz O'quv Uyg'ur birlik yurtining mas'uli Habibulloh Kusani ustoz edi. Afsus ustozninki opsi kasal sabablik qatnasholmay qoldi. Alloh xolasa keyingi programmalarimizga qatnashmoqchi, o'zrusini sizlarga yetkazmoqchi. Shunga bugungi programmamizni biz bu qimmatli ikki mehmonimiz bilan davomlashtiramiz. Vaqt bo'lgaysizlar. Unda qolsam biz so'zimizni boshlab kelsak, endi Arab islom dunyosi degan vaqtimizda bizningki ko'z oldimizga tunji bo'lib shu musulmonlik keladi. Ya'ni Arab deganda millat, islom deganda bir musulmonlik keladi. Ko'pincha arablarning hammasini yaxshi musulmon deb taniydigan. Shu tufayli arablarda o'tkazilgan ba'zi bir xatolik yoki nuqson. Bular hammasi islomningki bir xil musulmonlikning ifodasi sifatida ko'rsatilgan shunday bir ahvol mavjud. Shunga men Mahmudjon domollamdan gapni boshlashni muvofiq ko'rdim. Arab dunyosi qanchalik islomiy? Ya'ni biz arablar degan vaqtdan nuqul musulmonlarni ko'z oldiga keltirishimiz to'g'rimi? Mush to'g'riliq sizlar bir tushuncha bergan bo'lsizlar. Bismillahirrahmanirrahim. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Allah subhanahu va taala bu sohbatimizni xalqimiz va o'zimiz uchun foydali suhbatdan qatoridan qilsin va to'g'rini haqni so'zlashni nasib qilsin. Birinchisi Arab dunyosi, islom dunyosi degan bu atalg'uni har qanday bir musulmon bo'libmi bizdek arablardan yiroq yashagan musulmonlar vatanimizdagi vaqtda arab desa arabning hammasi xuddi payg'ambarimizning zamonidagi sahobalarni tasavvur qiladigan. Arabningki geplan bo'lsa, ularni bir xil alohida hurmatlaydigan, cho'ng biladigan, mushundaq bir muhitda biz cho'ng bo'lgan edik o'z zamonisida. Umumiy ajamlarningki, ya'ni arab bo'lmagan boshqa musulmonlarningki ko'p qismining arablarga bo'lgan qarshi bizninkidan alohida farqli emas. Ya'ni hammasi odatda arablarni Peygamberimizdeki evladı degan itibar bilan Arab desa Peygamberimiz yodiga kirdi ve şu zamandaki sahabeler Ömer, Abu Bakr Siddiq ve Ali radıyallahu anhu ve onundan başka İslam'ınki bugünkü dünyanın her qaysi joylariga yetishiga sababchi bo'lgan şu Arablar yodimizga kirdi. Tabii halda her qanday bir millat, her qanday bir din başta şu hususan İslam dininin İslamımızın tarihi qaraydigan bo'lsak, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu vahiyni olib kelgandan keyin onun birdan bir asosli qo'llovchisi, umr o'tqisi bo'lgan, bu dinninki butun dunyoga tarishiga sababchi bo'lgan, buningga o'zining iqtisodiy, jini, meli hamma narsa bilan kuch chiqargan kim o desa, albatta arablar. Buni hech qanday inkor qilgani bo'lmaydigan bir haqiqat. Alloh subhanahu va taolo o'zining payg'ambarini aşındak bir milletinin içinde evetişine Allah yüzü irade kıygan, Allah tallıgan. Onun din ki Allah subhanahu ve taala peygamberini şu Araplardan kılıp evetti. Bu Arapların şu zamanızdaki kurban birişleri, kuch çıkırışı, muş dinni tarqıtımızda peygamberimizin ki yurtu olan hatta Medine, Mekke'ni taşlap sahabının köp kısmı dünyanın her qaysi joylarına İslam'ını tarqıtış için targan ve bu haqda kuch çıkargan. Bularning sebebinden İslam bizge bütün dünyadaki başka Müslümanlara yetip kelganligi bir hakikat. Bunu hemmimiz tanıymiz. Lekin mushundaq deyish bilan birga Arablarmi xuddi ajamlarga o'xshash, ya'ni Arabdan
başqa millatlarga o'xshash bularning ishidimi yaxshisi bormi, yomoni bormi yoki hammasi shu sahobalardek ashuna ulug' kattimi desa albatta undaq emas. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam kelgan vaqtda payg'ambarimizga qarshi chiqqan shu Abu Lahabmi arabdi, Abu Jahilmi arabdi va nurg'un necha yil odatda arablarmi o'z ichidami bu dinni qabul qilolmay yoki qabul qilmay payg'ambarimiz bilan urushgan. Uzun yil kurashlar bo'lgan. Uzun yil kurashdan keyin ondan oxirisi shu islomning hukmiga, islomga arablarning ko'p qismi bo'ysungan. Rasululloh o'lib ketgandan keyin eng birinchi o'lab, masalan, murtad bo'lib ketgan, ondan Rasulullohga bo'ysunganlar keyin Abu Bakr Siddiq xalifa bo'lgan vaqtda bo'ysunmagan, urush e'lon qilgan, shular uchun kim o desa arablar. Ya'ni asosli o'chaqda musulmon bo'lganlar asosli arablikdir. Demak, buningdan nima haqiqatni bilamiz desa, bu yerda islom dini degan bir e'tiqod, bir millatga bog'liq bir din emas bu. Allah Qur'oni Karimda "Va ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin" degan. Ya'ni payg'ambarimizni butun dunyoga rahmat qilib avatgan payg'ambar. Unda bo'lgandan keyin bu yerda bu din butun dunyodagi har qanday bir inson qabul qiladigan, inson qabul qilish tegishli bo'lgan bir din emas. Ya'ni arablarga xos din emas yoki Uyg'urlarga yo turklarga xos din emas. Butun dunyodagi insonlar qabul qilish tegishli bo'lgan bir din. Mush din bo'lish sifati bilan bu islom dinida arabning ajamdan yoki boshqa millatdan bir ortiqchiligi yo'q. Shuni payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam hadislarida nima deb ko'rsatgan desa, la fadla li arabiyyin ala a'jami. Hech qanday bir arabninki ajamdan, ya'ni arabdan boshqa bir millatdan ortiqchiligi, fazilati yo'q degan. Hatto o'zininki avlodlarga, o'zining oilasiga payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam sizlar bütün xalq, bütün insonlar o'zining amallari bilan, yaxshi amallari bilan kelsa, sizlar nasibinglar bilan mening yanimga kelmanglar deb shundoq degan. Shuning uchun bu dinda bu yerda tunish, biz Uyg'ur musulmonlari bo'lish suhbatimiz bilan tunish tegishlik eng muhim bir nuqta nima desa, arablar bilan bizning musulmonligimiz o'xshash. Haligi arab musulmonlari boshqa musulmonlardan bir ortiq tarafi yo'q. Kimki Allohning buyrug'ini joyida yaxshi ijro qilib mansa, qaysi millatdan bo'lishidan qat'iy nazar u eng sog'lom payg'ambarimizga eng yaqin odam shu. Uning millati yoki tilininki nim bo'lishi payg'ambarimizga islomga yaqin bo'lishi bilan munosabati yo'q. Unda bo'lgandan keyin bizda hozir bir qism kishilar chiqdi, xuddi islom dinini qabul qilib, islom dinining ta'limoti bilan mang'allarni arablarningki qullari, arablarningki chapinni ko'tarib yuradiganlar yoki arablarga satilganlar u bu deb manda tashviq qilayotgan, tashviq qiladigan bu hammasi bu din bilan bo'lgan millatning o'ttirisidagi aloqani yaxshi ayirolmaganlikdan kelib chiqqan natija va shundaqli arablarning bugungi bizning masalamizga, Sharq Turkiston masalasiga bo'lgan salbiy qarashlarining natijasida ondan bu arablarga hujum qilaman degan mush davoni qilib turib musulmonlarga hujum qilayotgan mushundaq bir vaziyat bor bugungi kunda. Shuning uchun bizlar tunish tegishlik masala nima desa, xuddi bizning ichimizda yaxshi taqvodor musulmon bo'lgandek, shuning bilan birga kommunizmni qabul qilgan, kommunizmning chapini ko'tarib mangayotgan Uyg'urlar bor, dunyoning vatanda bor, boshqa yerda bor. Xuddi fasiq va yaxshi musulmon va kommunist va bizning ichimizda masalan kommunizmni qabul qilgan. Xuddi shuningdek arablarning ichida mucho desa nurg'un yaxshi musulmonlar bor, nurg'un munofiqlar bor, nurg'un fasiqlar bor, nurg'un boshqa dindagi hatto musulmon bo'lmagan arablarning bugungi qadar oz sonda bo'lsa-mu bor. Unda bo'lgandan keyin bu yerda bizning arablar savol qarta masalan islom bilan qanchalik munosabatlik desa, butun dunyodagi musulmonlar islom bilan qanchalik munosabatli bo'lsa, arablarning munosabati shunda. Uning u ortiq o'shiq bir munosabati yo'q. Bu dindagi munosabat, din bilan insonning bo'lgan munosabati bu qandoshlik munosabat emas. Qandoshlik yoki urug'tuqqanlik munosabat emas, balki bu e'tiqod masalasi, idea masalasi, fikr masalasi, e'tiqod bilan munosabatlik. Shu har qanday bir yaxshi musulmon bo'ldi ekan, payg'ambarimizga o'zininki urug'tuqqanlari fasiq yo kofir bo'lgan bo'lsa o'z zamonida, undan tabiiy holda dunyoning bir chetidagi yaxshi musulmon payg'ambarimizga yaqin. Shuning uchun bu yani bu yerda meniki ta'kidlamoqchi bo'lganim
Arablarninki islomga, shariatga amal qilish nisbati qanchalik? Masalan, bu yerda Arablar deganda hammasini taqvodor musulmon deyolmaymiz. Ammo yuqorida deb o'tgandek kishilarda shundoq bir tunish mavjud. Bo'libmi g'ayri arab musulmonlardan, ya'ni arablar islomga vakillik qiladigan bo'lganlik uchun ulardan o'tgan bir xatolik yoki nuqsonni islomga nisbat berib, musulmonlarga nisbat berib, shuning bilan umumyuzlik ayiblash, umumyuzlik yoqtirmaslik xohishi mavjud. Shunga shu jihatda yaxshi tushuncha bilan mush tarafni ta'kidlamoqchi edim, savol so'rashdi. Allah razı olsun. Tabii halde Araplarning bugungi masalan davlat sistemasi bo'lib qarasak, hech qaysi bir arab davlati o'zini bizlar islomni umumyuzlik siyosiy, iqtisodiy, ijtimoiy har tarafdan tatbiqlaydigan islom davlati demaydi ko'pincha davlatlar. Hammasi faqat ijtimoiy munosabatlarda ancha-muncha islom qonuni bor to'g'ri ko'p davlatlarda, lekin ko'p qism davlatlarning siyosiy maydoni xalqaro munosabatda dinning asosiy hech qanday roli yo'q bir davlat va sistema ostida musulmonlar yashayotadi. Shuning uchun bu yerda arablarningki bizning masrimizga bo'lgan pozitsiyasi bilan bu yerda xuddi buningga din sababchi bo'lgandek yoki islom dini buning sababchi bo'layotgandek manda qarashning o'zi arablarning va shundoq islom dinini bu tushunmaganlik. Fakat bu yerda dinning hech qanday rolining bo'lmaganligi uchun arabning siyosatida yoki ko'p davlatlarningki tashqi siyosatida dinning hech qanday roli bo'lmag'achqa faqat iqtisodiy va siyosiy manfaat asosli davlatlarningki tashqi siyosatidagi ta'sir ko'rsatuvchi yoki omil iqtisod va siyosat omili bo'lg'achqa shunga bizning vatan masalasi arab davlatlari asosli iqtisodiy va siyosiy manfaatni birinchi o'rin qo'yib bu yerdagi diniy qarindoshlik bo'lsin yoki diniy prinsiplar bo'lsin buni odatda necha keyniga tashlayotdi desak uyg'un bo'ladi. Oshirib o'tgan bo'lmaymiz. Ko'p rahmat. Ya'ni bunga masalaga qaragan vaqtimizda cho'qim bu yerda arablarningki o'ziningmi, ya'ni islomningki buyruqlarga, shariatning hukmlariga yetarli amal qilmayotganligidan iborat bir reallikni unutmasligimiz kerak. Shundaqmi? Tabii. Undaqda Muhammad Yemin sizlardan shu arablarningki siyosiy kulturi haqida savol so'ramoqchi. Arablarda qanday bir siyosiy kultur, siyosiy madaniyat bor? Arablar masalan hokimiyatning qanday bo'lishini, davlat boshliqlarininki qanday bo'lishini xohlaydi masalanchi. Mush to'g'riliq sizlar bir tushuncha berasizlar? Bo'ladi. Bu savol biraz başlayarak bu savolga javob berish uchun islomniki biraz baştan boshlashga to'g'ri ketgan. Aldı bilan aslida payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamniki davrida aslida arablarniki hokimiyati bir tarixiy bir burilish nuqtasiga kirgandi. Shu vaqtda payg'ambarimizning keyingi 4 xalifaning davrida asosan u yerdagi hokimiyat sistemasi butunlay bir islomniki o'lchimida deyishga bo'ladi. Undan keyingi Umaviylar, Abbasiylar, hatta Osmaniylar davriga kelguncha hokimiyat sistemasi tadrijiy o'zgarishga qarab mangdi. Tadrijiy podshohlik sistemasi hokim bo'lib mangdi. Ammo lekin davlatniki ichida kuch asosiy bo'lib manganlik uchun Peygamber İslam ve halifelerinin davridagidek İslam şeriati dininin vekilliki asası demez. Şu arqılgan bolsa mı gerçi. Ama lekin kuch asas o'rinda bo'lib mangandı. Ama Osmanlılarninki oxirdagi 200 yilda ojizlashishi bilan tadrijiy buningki ta'siri arablarda bo'ldi. Tadrijiy arablarning siyosiy kültürü, hükümet yürüyüş kültürleri tadrijiy şu g'arblar bütün dünya sistemadagi o'zgarishlarga bo'ysunib o'zgarib mangdi. Bo'libmi 2. Dünya urushidan keyin bütün dünyadaki davlatlarning sistemlari kapitalistik bir sistemga yo'tkaldi. Gerçi o'zini podshohlik deb atsimi, masalan Saudiya Arabiston, Marrakesh qatorliq davlatlar o'zining raisini podshohlik deydi. Shunda davomlashadi. Ama lekin davlatning ichidagi sistemlarga qarasak,
xalqni idora qilish, davlatning hükümetlerini yürütüş işleri de asasen bütün xalqaraga o'xshab qoladi. Xalqaradagi davlatlarning sistemlariga yaqin. Bu yerda buni demoqchi bo'lgan maqsad asasen şu O'rta Osiyodagi masalan Türk Cumhuriyetlari, Türkiye, şu etrafımızdaki bütün devletlerge o'xshash Arab devletlerinin siyasi kültürleri asasen birisi yakın. Bunun yığıp etişki buludu ki bu yerda menfaat asasidagi siyasi güç yani menfaat asasidagi siyasi güç bu ilgiri sürülüvatıdı, ilgiri sürülüp geldi. Bu yerda yukarı Mahmudcan Damollam degandek ta'kidlab o'tgandek bu yerda diniy asas yoki shariat asosida bir hükümet yok. Bu yüzden yine ta'kidlab tashki buludukki Arab devletleriniki siyasi kültürü, hükümet kültürleri asasen xuddi şu Türk devletleriniki siyasi kültürlerine asasen yakın deyishki butu. Ama lekin Araplarda bir taraf azroq farqli bo'lishi mumkin. Ularda kuch asas, menfaat asas şu holatda davomlashyapti hozir qadar. Rahmat. Ko'p rahmat. Meni ovozim kelyaptimi? Azan to'xtasan davomlashtirdim ekan. Mayli. Diqqat chekib kelgan. Endi boshlaylik mi? Mayli. Davomlashtiraylik ama yiroq azon ovozi kelyapti, lekin yaqindagisi to'xtadi. Yuqori gapni xulosalasam, Araplarninki hokimiyat yurgizish kültürü, siyasi kültürü asasen bütün xalqaro sistemlariga yaqin, ama biraz xalq ra'yi, demokratik tuzumlar bu jihatdan azroq farqli. Qolgan taraflarda asasen bütün xalqarada başka devletlerge o'xshash menimcha siyasi kültürü tan taraqqiy qilmaganlar deb o'ylayman. Bo'libmi buningga masalan Xitoy gerçi 1950'den 1978'e kadar gerçi sosyalistik, komünistik manda tüzümge aykıldık deb mangan bo'lsa-mu, ama İkinci Dünya Urushudan keyin tuzilgan xalqaro kun tartibga, ya'ni xalqaroning dunyo tartibiga bo'ysunib tadrijiy kapitalistik sistemini qo'lladi masalan. Shundan foydalandi. Arab davlatlari ham shundan foydalanmoqda. Dunyodagi sistem qanday bo'ladi shunda davomli mengayotdi hozir qadar. Bu yerda birinchi siyosiy kültürden maqsad qilganim siyosiy tuzum emas. Masalan, misol olsam, texnik tushuncha. Masalan, Arablar o'zining hukumatining qanday bo'lishini, o'zining boshliqlarining, podshohlarining qanday bo'lishini orzu qildi. Masalan, misol olsak, ba'zi millatlar o'zining boshliqlarining kuchli bo'lishini orzu qildi. Masalan, boshqalarning oldida tanqidlanishini xohlamaydi. Masalan, G'arbningki siyosiy madaniyatida hozir prezidentlar yoki davlat boshliqlarining tanqidlanishi, kishilar oldida savol-so'roqqa uchrashi normal bir ahvol. Bu demokratik kültürning, madaniyatning bir ifodasi. Arablarda bu xil ahvol qarta qanday inkos qaytarildi xalq ichida masalan. Yani bu shuni yo'ritib bergan bo'lsam. Bu mu yaxshi savol bo'ldi Arablarni tunish uchun. Arab davlatlarining ichida asosan xalq tarafdan dunyoga hokim bo'layotgan shu fikr erkinligi, demokratik tuzum, har xil bunda kengchilik siyosatlarni yaxshi ko'rish, hatto odatdagi xalqning tartib hammasininki orzusi. Ammo ular sizlar yuqori ishorat qilganinglardek o'zininki raislarning, hukumatlarininki xalqarodagi o'rnining yuqori bo'lishini, kuchli ko'rinishini orzu qilgan bir xalq. Hatto odatdagi bir shaxsmi bizlar bilan muomala qilgan vaqtda qarshi tarafdagi insonniki mayli bilim jihatda bo'lsin, mayli yurish turishi, gap so'zlari bo'lsin, intayin kuchli,
obrazlıq, kişiliki intayın yüksek bo'lgan insonlar bilan aloqa qilishni yaxshi ko'radi. Ya'ni o'zining bipalla yuqori yoki barobar insonlar bilan muomala qilishni yaxshi ko'radi. Buningdan hatto bu daraja bir cemiyet, dernek, muasseseler bilan muomala qilgan chog'da bu aynan ishlaydigan bir tuzum. Ondan başqa dövlətlərarası muomala qilgan vaqtımı, məsələn, Qatar özü kiçik bir dövlət bolsa-mı, Amerika bilan, Rusiya bilan yoki İsraildek bunda dövlətlər bilan, yəni xalqaro siyosatda eng ta'sirchan xalqaro siyosatda gipi o'tadigan dövlətlər bilan muomala qilgan vaqtımı, o'zini ular bilan barobar o'rinda qo'yib turib muomala qildi. Xalqimiz shuni talab qiladi. Ammo xalq tarafini ularninki qo'ldagi media xalq rayonidagi ishlari xalqninki qo'lda bo'lmaganligi uchun hokimiyatga bevosita buning ta'siri bak bo'lmoqli ham bo'lolmaydi. Ammo xalq o'zi erkinlikni yaxshi ko'radigan, butun islom dunyosining beg'ini yaxshi ko'radigan, beg'ining kuchayishini yaxshi ko'radigan, atrofdagi musulmonlarga yordam qilishni yaxshi ko'radigan bunday bir tabiati bor. Ammo o'ziniki kuchlik holatini saqlab turib, o'zini kuchli ko'rsatib turib bunday qilishni yaxshi ko'radigan bir xalq deb qarashga bo'ladi. Ha, ko'pdan ko'p rahmat. Shu bir rayonning xalqini tushunish uchun ularningki davlatga bo'lgan pozitsiyasini bilish intayin muhim. Chunki xalq qanday bo'lsa shunday bir hukumat borliqqa keladi. Shunday bir hokimiyat quriladi. Bu to'g'riliq hadismi bog'u deyman, ismda qilishcha. Shunga aloqa bu siyosiy kultur, siyosiy madaniyat bir davlatningki demokratik diktator, mustabid, erkin bo'lishni belgilaydigan bir ichki omil endi. Bu tashqi ko'rinadigan narsa emas, ammo ichidan belgilaydigan narsa. Shunga buni bilish intayin muhim menimcha. Shunga bu savolni so'radim. Men endi mushu nuqtada bir gapni ta'kidlasam, ammo Arab davlatlar degan vaqtimizda ozroq bir rayon xarakterli farqliliklar bor. Masalan, Shimoliy Afrika davlatlari bilan bu qo'ltiq davlatlari, ya'ni Arab qo'ltiq davlatlarini ozroq farqlantirish mumkin. Arab qo'ltiq davlatlarida hokimiyat biroz kuch markazlik, huquq markazlik bo'lganligi uchun bu yerda xalq ra'yi bunda ilgari surilmaydi. Xalq ra'yi kuchli emas. Ammo Shimoliy Afrika davlatlarida, masalan, Misrdan boshlab Misr, Tunis, Jazoir, Marokash qatorliq davlatlarda xalq ra'yi biroz e'tiborga olinadi. Bu yerda xalqning o'rnimi, xalqning ra'yimi, xalqning fikrlari, hatto davlatga saylam, davlatniki ba'zi siyosatni yurishdagi ta'sirlari xalqniki intayin aktiv rolda. Buni farqlantirish intayin muhim. Yana birga bu qo'ltiq davlatlarida Amerikaningki ta'siri kuchli. Shimoliy Afrika davlatlarida Fransiya qatorliq davlatlarniki ta'siri kuchli. Buni nazarda saqlab qolmaslik kerak deb o'ylayman. Rahmat. Rahmat. Sizlarniki mikrofondan ovoz chiqayotgandek, shu midirlayotganda mikrofon yoki Menikidanmi yo boshqanikidanmi? Sizlarnikidanmi deb o'yladim-ku. Men taqab turib boqaymi? Taqab boqing. Yo'q, sizlarniki emas o'xshaydi. Mahmudjondan bolamni o'xshaydi yaxshi. Meniki shunda jim turibli hozir ham. Unda qolsa bir nima ovoz. Unda qolsa davomlashtirib yuraylik. Menchi sizningken bu. Ha? Sizning kompyuterningken. Menikidan bo'lsa. Endi-chi? Masalan, men itib boqay hozir. Itib o'tib baqsizlar qana? Endi yo'qoldimi? Yo'qoldi. Yo'qoldi. Menda yo'qoldi lekin. Mendami yo'qoldi? Shu Mujandan olamniki unda qolsa, uning o'shig'li bo'lsa, o'shig'li bo'lmay qolsa davomlashtirib. Bunda gap qilganlarimiz gap qilgan chog'da echib, gap qilgan chog'da aytib qo'ydi ekansiz. Unda qolsa, Mahmudjon Zamonlam, bu Arablarning kundalik turmushida islom dinininki roli qanchalik? Ya'ni Arablar kundalik turmushda davlatning siyosati to'g'riliq, davlatning tashqi siyosat yoki
davlat manfaati kelgan chog'da islomga bek rioya qilmaydiganligini aytdik, ammo günlük turmuşlarda İslam'a qanchalik rioya qildi? Shu taraflardan sizga bir yo'tib beraman. İnşallah. Albatta bu bir murakkab savol hamda chunki Arab deganda o 20 necha davlat nurg'un xalq. Shuni bir ixcham shaklda yo'tib berishib baqsa. Tabii halde de Arapların turmuşu qarsak devletler yoki rayon qarab bu haqda farqli bo'lishi mumkin. Yani Araplarniki shaxsiy o'zining hayotida islom bo'lgan muhabbat ya islom prinsiplari bilan yashash yoki yashamaslikka davlatlar rayonlar qarab farqli. Masalan, Xalij ellari, Saudiya Arabiston va undan boshqa Xalij davlatlari, masalan Misr, Sudan, Mayalda masalan hali yüksek deb qarash bo'ladi. Yani xalq ishida, yani İslamni umumyuzlik ulug'laydigan, hurmatlaydigan, odatda aniq harom bo'lgan masalan haroq deyli. Masalan, ashunda nasldan alohida yiroq, unda naslni odatda u davlatlarning jiqlarininki qonunlarmi ba'zi cheklaydigan ahvollarmi bor. Lekin umumyuzlik islomga muhabbat bor. Ko'p xalqninki islom qonuni ostida yashashni orzu qilish iddisi bor. Bunu biz masalan keyingi saylovlarda his qildik. Mayli Misrda, mayli shu 2011dan keyingi siyosiy o'zgarishlardan keyin, mayli Tunisda bo'lsin, asosli xalq islom qonuni bilan yurgizimiz davlatni, islom qonuni bilan boshquramiz degan kuchlarni xalq saylovlarda sayladi. Lekin bu dunyo vaziyati ve şundaklı bu devletlerin ki eski konu tüzülme, naiti muqum, murakkab bir sistem boğaçka, hususan devletin asker sistemisi ve sot ve ondan başka devletler, derin devlet de koyduğun ama Türkiye'de. Yani iki devlet tutan güç, asaslık bu İslam'dan Irak, İslam iddiasının Irak boğaçka, bu halk hakiki saylam arkalık kolga gelgen, hakimiyetine keyin askerler ağduğan, onu yıkıtkan oldu. Bu saylam nemini ifade edilse xalqninki çoğun İslam aslında yaşaşını, yaxşı gördüğanlığı, İslam'ı suyduğanlığını, İslam kanununun yaşaşını suyduğanlığını gösterdi bütün Müslümanlığa. Lekin bununla bugünkü vaziyetki xalqara vaziyet Amerika başçılık, Garip devletleri ve şundaklı dünyada İsrail ve ondan başka siyasi özgürlük bulmayan devletlerimi asaslı kanunda olaylıkı biz sekular yoki u bu demigen bilen mesela Xalifeler olsun hiç qaysi biz sekular devlet, ilmani devlet demeydi o. İslam devleti deydi o. İslam devleti deydi. Dinimiz İslam dini deydi o. Bizden kanuni taraftan. Lekin ameli siyasi icraatlarda qanda dese şu sekular devletinin farkı yok hem de nurgun taraflarda. Fakat ictimai meselelerde ma'lum farklar bo'lsa-mu, boshqa tarafdan çok xalqaro munosabat farqi yo'q. İqtisodiy tuzilmalarda, o'z davlatlararo munosabatda zodi undan farqi yo'q. Yuqorida qadimdishimiz deb o'tgandek, asosiy shu kapitalizm, mush tuzumlarninki keyindan ketayotgan davlatlar. Bu davlatlar eng xatarlik bo'lgan yeri nima desa, men shunday qarayman. Eng birinchi ular yoki ravnus demokratik davlat bo'lmaganligi, sağlam bir demokratik xalq saylaydigan bunda devlet bo'lmaganligi yoki sağlam islom davlati bo'lmaganligi hamda umumiy shariatni asos qilgan, shariatdagi adolatni asos qilgan, shariatni asos qilish deganlik bu yerda xalqni anda kiysan, manda kiysan, manda mansa bo'lmaydi deb jiq odam shariat desa, mushuni kalisiga keldi. Bu asosliq shariatdagi shariat davlat, islom davlati degan nima desa, eng birinchi buningdagi prinsip adolat prinsipi. Xuddi ya şu nurgun Müslümanlı şuna Ömer radıyallahu anh'ın esleydi o mesela. Peygamberimizin esleydi o, keyinki Ömer ibn Abdülaziz'in esleydi o. Mesela adet işkital çapanlı keygen bolsa uzunrak ma çapanlı sen nereden tep keydin diyerken şu çağdım sahabere, şu halifelerge. Keyinki vakit şu, bugün şu ise ma devletlerde hiç kanda bir şahsının ki özden hakimiyetinin hesap eriş hakkı yok. Buna ya hakik demokrat devlet bo'lib tek xalqqa tek manfaat yetkazolmagan yoki haqiqiy adolatni asos qilgan islom davlati bo'lib
xalqni yana boyliqni adolat bilan tarqitishda xalqqa adolat bilan muomala qilolmagan o'ttirdi qolgan bir davlatlar deyishga bo'ladi hamda. O'ttirdi qolgan ya haqiqiy islom prinsipi bilan ma'nodan davlat emas yoki haqiqiy adolat demokrat asos qilgan saylovni asos qilib hokimiyat saylam bilan maydonga keladigan davlat emas. Mushunda bo'lib qolg'achqa bu davlatlarningki ishi o'zining xalqiga nisbatan munoyat zo'r bo'laqliq xalq ishida lekin umumiy islomni suyadigan islom bilan yashashni orzu qiladigan kishilar musulmonlar ko'p. Bunda deganlik uning ishidan hammasi shundami desa unda emas. Ya'ni bu jamiyat hammasi unda saqlanmaydi. Payg'ambarimizning zamonida payg'ambarimiz bu holatda masalan Uhud urushidan iborat cho'ng bir urushni misol olsak, shu chaqda askarning 20%ning ko'p qismini munofiqlar yondirib akiladigan. Demak, payg'ambarimizning zamonida 15%, 20% haqiqiy shu payg'ambarga ishongan haqiqiy islom bilan yashashni xohlamagan insonlar 15% chiqqan. Keyin ularni yaxshilangan. Demak, bugungi jamiyatda mucho desa, mayli Saudiya bo'lsin, Makka bo'lsin, Madina bo'lsin, bugungi jamiyatda ko'p odamlar islomni suydi, islomni yaxshi ko'rdi. Bundaq deganlikning o'zi hammasi shundaymi desa, xuddi Uyg'urlarning hammasi yaxshi musulmon bo'lolmagandek, arablarning hammasi yaxshi musulmon bo'lolmagan ahvollar bor. Bir qism shariatning sirtida yashaydigan, shariat cheklaganni qilib yashaydigan mushundaq ishlar jamiyatda yuz berib turdi. Lekin umumiy xalqning ahvolini qarasak, bular islomni suyamdi desa, albatta islomni suydi, yaxshi ko'rdi. Bir islom asosida, adolat asosida qurilgan hokimiyatning fuqarosi bo'lishni orzu qildi. Ko'p rahmat. Demak, endi arablarningki kunlik hayotida islom dinininki roli intayin muhim. Ammo shundoqdimi rioya qilmaydigan, amal qilmaydigan kishilarmi yana bor, shundoqmi? Albatta. Xuddi Uyg'urlarga o'xshash hamda. Bizning Uyg'urlarimizning ishida shu har xil odam bormi hamda? Har xil odam bor, yaxshi musulmon bor, toza sal undan tuvarrak musulmonlar bor. Xuddi shuningdek ham bu dunyoning qonuni shu. Ko'p rahmat. Muhammad Emin, undaqmi bu arab davlatlarining siyosiy tuzilmasi qanday? Arab davlatlari qaysi siyosiy tuzilmada boshqarilyapti? Balkim ba'zisi farqli bo'lishi mumkin. Shuni qisqacha bir yoritib berasizlar? Bo'ladi. Arab davlatlari degan vaqtimizda yuqorida mazroq ishorat qildim. Shu Shimoliy Afrikadagi davlatlar Marokashdan tortib ta Misrga qadar bu yer shu g'arbning tuzgan saylam, g'arbning tuzgan aloqa davlatni idora qilishdagi sultati tashri'iyya, aloqa qonun chiqarish nimasi sistemasi, davlatni idora qilish sistemasi, masalan ijroiya nimasi sistemasi. Ondan boshqa xalq ichidagi ba'zi asosiy qonunlar bu taraflarda Shimoliy Afrikadagi davlatlar biroz Fransiyaning ta'siri, g'arb davlatlarining ta'sirida bu yer biroz demokratik tuzumlarda yashayotdi. Gerçi tam demokratik bo'lmasa-mu, o'lchamlik demokratik bo'lmasa-mu, ammo demokratiya kuchli bo'libmi Jazoirda, ya'ni Aljeriyada, Tunisda bu sistema biroz kuchli. Misrda ham shunday. Ammo bu Yemendan tortib bu O'rta Sharqdagi davlatlar, qo'ltiqdagi 8 davlat, Saudiya boshchiligidagi bu davlatlarni bir qanchaga bo'lishgan mumkin. Saudiya davlati o'zini butun islom dunyosidagi birdan-bir ya'ni islom qonuni bilan hukm qilgan davlat deb ataydi o'zini. Ammo lekin bularningkimi tashqi munosabatni o'rnatishda, tashqi davlatlar bilan kafir davlatlar bilan yoki kafir davlatlar debdimi, xalqaro bilan munosabat o'rnatishda sistemasi asosan shu xalqarodagi umumiy sistemaga o'xshash, shunga moslashib yashaydi. Ammo davlat ichida xalqga islomni yurgizishda, islomni bir sistema, siyosiy tuzum, siyosiy sistema deb yurgizishda asosan %50 ijro qila olgan bo'lsa-mu, %50 ijro qila olmoqliq. Ammo din yuqorida damollama ishorat qilib o'tdi. Islom dini
bütün Arap devletleri, şu 22 tane Arap devleti var. Arap Devletleri Birliği var mesela. 22 Arap devletlerinin başında İslam dini Araplarınki şahsi bir prensibi, şahsi hayat prensibi altında turvatıdı. Devlet sistemi ise intayın farklı. Yukarı deganimde Saudi en güçlü bir namunesi İslam'ı tatbiklaşta en ilgar yoki en bir güçlükrak o'zini temsil qilib turgan devletlerden birisi. Şimal Afrika'daki devletler, Tunis, Cezayir'ler bu siyasi tüzülmede Garipni taklit qilishda bekrak ön planga chiqib ketgan, bekrak kuchayib ketgan devletler deyishga bo'ladi. Bu yerda Arab devletlerininki siyasi tüzülmeden to'xtalgan vaqtimizda ko'pincha padişahlık tüzümdeki devletler ko'z oldingiz keldi. Bundaqda bu Arab devletleri hemsi padişahlık yoki cumhuriyet masalanchu. Bu noktadan aytgan chaqda qanday shakllarda? Yukarı deganimning tam ma'nosi shu. Şimal Afrika'daki devletler, mesela Mısır Cumhuriyet, mesela Mısır Arap Cumhuriyeti, Suriye Arap Cumhuriyeti, Tunis Cumhuriyet. Asasen köp sallıqı Cumhuriyetini taklit qilib, bularda yukarı deganimde gerçi tam ma'nosi bilan demokratiyani tam ma'nosi bilan g'arbning sistemini o'ziga qabul qilmagan bo'lsa-mu, ammo shuningga taqlidan ketayotgan davlatlar. Diktatorlar şu g'arbning sistemini tatbiqlab turib xalq idora qiladi. Ammo padişahlık sistemida turayotgan Xalijda bir qancha davlat bor. Buningki eng beshida Saudiya Arabiston, undan keyin Bahrayn, Qatar, Arab Birleşme Halifaligi qatorliq bu davlatlar, hatto Kuveyt demokratik tarafga yaqin. Bu devletler padişahlık sisteminde ketib o'taqliq bir aile ularni boshqaradi. Padişahlık tüzümü bo'lganligi uchun. Ammo padişahlık tüzümü bo'lsa-mu, tam ma'nosi bilan bu qadimgi zamondagi padişahlık tüzümü emas. Günümüzde taraqqiy qilayotgan sistemlarning hammasi qanday padişahlık tüzümü mesela? Masalan, günümüzdeki bu padişahlık tüzümü deganimiz xuddi günümüzde bir diktatorni ko'z oldimizga kelsak, hukuk merkezlik, kuch merkezlik, bir aile şu kuchni qo'liga elib olib, askarmi shuning qo'lida, hukuk sistemlarimi, adalet sistemimi shuning qo'lida degandek. Ammo shuni ijro qilishdimi? Shuni ijro qilishda tam o'zining yetkisi yo'q. Chunki xalqaro ularga besim bor. Xalqaroning sistemasi Ikkinchi Dünya Urushidan keyin tiklangan xalqaro tuzilmalar, xalqaroda tuzilgan ittifoqnomalar, to'xtamnomalar, har xil inson haqlari bu narsalar bularga ta'sir ko'rsatadi. Tam ma'nosi bilan ilgirki zamondagi Ikkinchi Dünya Urushining ilgirkisidagi padişahlık tuzumi emas. Günümüzde gerçi padişahlık nomalar atalgan bo'lsa-mu, ammo xalqaro tarkibdagi tuzilmalarga moslashib turib yashayotgan bir padişahlık tuzumi deb aytishga bo'ladi. Ko'p rahmat. Arab dunyosininki shu siyosiy tuzilmasi haqida tushunchaga ega bo'ldik. Endi Mahmudjon Damollam sizdan so'raydigan navbatdagi savol bo'lsa, Arab millati, Arablarning hammasi musulmonmi yoki bularda boshqa din, boshqa islomga e'tiqod qilmaydigan kishilarmi bormi? Araplarning ichida tabiiy holda ko'p qismi, hatto balkim 90% deyishimiz mumkin. Tabiiy holda aniq bir statistiki yo'q bu haqda. 90% deyishimiz mumkin musulmon Arab xalqi. 10% çoğu Araplarning ichida xristianlar bor. Xristian diniga e'tiqod qilgan Arablar Misrda odatda Misr asli Araplar Amr ibn As radıyallahu anh'ın başlarını fetih kılıştığım burun Rumluklar başkurduğun Rumluk tava bir Hristiyan devleti Tunuşluk mesela. Hatta Mısırlık ehlilimler deydi 800 yıl Hristiyanlar Müslümanlığın köpsallık halette yaşaptıkken Mısır'ını fetih kılgandan keyin 800 yılca nüfusninki köpsallığı Hristiyan bulup Müslümanlar olduğunu sal az olup aşna yaşap 800 yıl ötkendan keyin Müslümanlığın sani köpeyip yani Hristiyanların nisbetini eşip barbara bugün gün kelgen vaqtda mesela Hristiyanlar hazır mı biz 20%
Misr halkının 20%'ni teşkil kılımız deb da'vo qildi Misrda. 100 milyon Mısırlık var desek, bizden nüfusumuz 20 milyon deydi Hristiyanlar. Lekin emniyette nurgun tadqiqotchilar Hristiyanlar en jiq bo'lsa shu 5-6 milyon aşmaydı o Mısır'da degan qarashda. Demek Mısır'da Hristiyanlar var, Lübnan'da Hristiyanlar var, Palestin'de Hristiyanlar var. Araplar birinci 90% İslam dinine itiqad qilgan bo'lsa, andın qisman şu yani 10% eş bo'lmaydi deganda 10% Hristiyan diniga itiqad qiladigan Araplar var. Bu nimani bildirdi desa, İslam dininin ne kadar güzel. Yani insanga bir erkinlikni berganligi uchun mush rayonda mesela 1400 yıldan bu yan Mısır degan İslamning yurkandi, İslamning qalbi. Musulmonlar 1400 yıldan bu yan so'rayotgan bo'lsa-mu, yani bugungi kungacha shu desa aşağıda men Hristiyan deb o'zining Hristiyan dini bilan yashayotgan Arablarning bo'lganligi İslam dinini şu tarixdan bu yan İslam dinini qabul qilsan deb musulmonlarning majburlamaganligi, ay xalqqa erkinlikni berganligi uchun shuning desa Hristiyanlar bugun qadar qilib qolgan, bugunga qadar şu ular musulmon bo'lib turdi. Hozirgichilik shu o'zining islomga kirganligini e'lon qilib turadigan ahvol hozirgichilik bor. Hristiyan bo'lib ketgan odamni anglamaymiz. Musulmondan voy faloni bunda Hristiyan bo'lib ketdi degan gapni anglamaymiz. Misrda masalan, lekin Hristiyanlarning shu musulmon bo'lib turadigan ahvollar kundagidek yüz berib turdi. Bu Allah Subhanahu va taoloning irodasi endi bu. Aşağıda endi Hristiyanlarning bugun qadar qattirishi Allah'ın iradesi bo'lishi mumkin. Başka Sudan'da mı mesela kısmen umumi Arap devleti bo'lgani bilan Hristiyanlar var ve şunun bilan birga az sonda şu qabilalardan şu o'rmonlikda yashaydigan qabilalar borkan az sonda nimaga vatani deydilar. Bu ibodat qilgan shunda odamlar bu az turib ekan, bular bu tabiatda o'zini bekman Arab mu demaydi ekan ular. Lekin umumiy yuzlik Arablarning qatida Hristiyanlar bor. Yani her Müslüman Müslüman emas. Demek Araplar deganda biz chuqur musulmon demasligimiz shunda, ularning ichidan Hristiyan bo'lishi mumkin, Makdumliklar bo'lishi mumkin. O ihtimallik var. Bugünkü günde mesela aslında dinsizler mesela yani ateist. Bunda adamlar için yok emas, lekin bularning nisbati hem de naati yok diyarliken. Fakat onu san deb e'tiborga olmaydigan darajada. Xudo qolsa Muhammad Emin. Arab davlatlarida ijtimoiy tashkilotlarning roli nima? Yoki qanchalik erkin masalan? Arab davlatlarining hukumatlarninki demokratik emasligini, demokratik emasligini so'zlab o'tdik. Bu yerdagi ijtimoiy tashkilotlar, turkcha aytganda STK'lar qanday rol o'ynay oladi, qanchalik erkinlikdan bahramand bo'la oladi? Bu so'zga javob berishdan burun yuqorida damolam degan nimaga ozroq ilova qilishni to'g'ri topdim. Damolam deganiga qo'shilaman %100. Buningga qo'shimcha bizning xalqimiz bilib olishga tegishli bir nuqta bor. Chunki Arab davlatlari 2. Dünya urushidan keyin bu yerda bir sotsialistik harakatlar qo'zg'aldi, butun dunyo xarakterli. Buning ta'siri Arablarga bo'ldi. Arablarda bulupmu Suriye, Algeriya, Liviya şu zamandaki ve Yemen. Muşu qatarlıq devletlerde aynı vaxtda komünist hareketleri, ateistlik hareketler intayin terakki kıldı. Hatta Xitayning tuncu bulup qo'llaganligi Suriye, Algeriya qatarlıq devletler. Bu hareketler 1972-1978'lerden keyin təsirini yo'qotdi Arab davlatlaridan. Bunun təsiri hozir qadar davomlashayotganlarmi ham bor. Shu sotsialistik partiya qurgan, kommunist partiya qurgan Arablarmi hozir qadar bor. Ularning izmi hozir qadar bor. Hatto Xitoyningki 1955da Yemanga kelib, Yemanga shu kommunistlarningki ba'zi nimalarni, abidalarini tiklab qolib ketgan, ularga yordam qilganligini o'chirmas uchun tarixdan. Hatta hazır kadar şu Xitaylarninki, şu abidilerninki bağlılığını bana Yemenlik Arap savaqdaşlarım sözlep verdi. Ularning ta'siri hazır kadar bor. Bunu demekçi.
Hatta günümüzde mi Xitoy havaskarlardan şu ateist, komünist, şu Xitoyninki nimasiga havas qiladigan, hatto Xitoyda bo'lib ketgan arablarmi, arab tadqiqotchilari, jurnalistlar bular ham bor. Buni bilish kerak. Agar arablardan bir jurnalist, arablardan ma'lum bir siyosatchi Xitoyni qo'llab o'tirib tushgan bo'lsa, qalanglar musulmon shundakan mana degandek bunda salbiy gaplarni qilmasdan, bumi Xitoyga o'xshash bunda kommunist bo'lib ketgan, Xitoyga o'xshash ateist yoki Xitoyninki ayni vaqtda terib qolib ketgan urug'lardan ekan bu deb o'tib ketishimiz kerak. Herkes musulmonlikqa yoki islomga o arablarninki tamsil qilib turib, islomga, musulmonlikqa bunda tuvan qarash yoki baho berishga bo'lmaydi deb qarayman. Buni ta'kidlashni yaxshi ko'rdim. Endi savolingizga javob berishga o'tsam, arab davlatlarida yuqorida degan, yani arab davlatlaridagi siyosiy tuzilmalarniki bir nimasi bu? Arab davlatlaridagi ijtimoiy tashkilotlar, muassasalarning roli nima degan gap endi. Yuqoridagi siyosiy tuzilmaniki naq javobi, shuningki davomi. Arab davlatlarida demokratiya kuchliroq, xalq ra'yi e'tiboriga ilinadigan bu taraflarda Misr, Tunis, Jazoir, Marakesh padişahlık olsa mı demokratiya kuchli. Şuna so'zlayman davomli. Ma qatorliq davlatlarda ijtimoiy tashkilotlarning roli xeli kuchli. Hatto Turkiyadagi ijtimoiy tashkilotlardek rol o'ynay oladigan darajada ba'zi davlatlarda. Bo'libmi Marakeshda masalan ve Cezayir'de ma'lum ijtimoiy tashkilotlar ma'lum bir davoni o'tirg'i tashlasa hukumatga besim qila oladi. Masalan, Falastin masalasini har vaqt shu davlatlar intayin aktiv qo'llanib kelyaptilar. Ve ondan başka Myanmar meselesi, Keşmir meselesi, hatta Şarkı Türkistan meselesini mi bir qancha qatam shu yerdagi ijtimoiy tashkilotlar tilga elib hukumatga bunda nima qila olgan bo'ldi. Xalq ra'yini qo'llanib turib besim qilgan bo'ldi. Ammo qo'ltiqdagi ba'zi davlatlar Bahrayn, Qatar, Saudiya Arabiston, Arab Birleşmiş Xalifaligi qatorliq bu davlatlarda ijtimoiy tashkilotlar kuchli, ammo bularningki asosliq markazi xayriyat jamiyatlari, boshqa taraflarga aciz, namrat musulmon ellerga yordam berish, qurbonlik taqtish, yetimlarga yordam berish, qiyinchilik qilib qolgan o'quvchilarga yordam berish degandek bu sohalarga yordam berganlar ko'p. Ammo lekin afsus bizniki Sharq Turkistondagi musulmonlarga yordam bera oladigan bir ijtimoiy tashkilotni hozir qadar tashkilot sifatida bir organni hozir qadar ochiq ko'rmadik. Va lekin shu diasporadagi Uyg'urlarga yordam qilayotgan Kuvayt, Qatar, Saudiya Arabiston qatorliq davlatlardan intayin saxovatchi shaxslar va xayrisuvar shunday ijtimoiy tashkilotlar hali ham bor, yaxshi faoliyatlarni qilyotidi, rolini joriy qildiryotidi. Ko'p rahmat. Demak, endi arab davlatlarida farqli bo'lishi bilan birga ijtimoiy tashkilotlarningki faoliyat qilish erkinligi bor degan gap, shundaqmi? Shundoq. Ya'ni Ammo ma'lum faoliyat doirasi yuqorida deganimdek Shimoliy Afrikadagi ba'zi davlatlarda demokratik tuzilmalar kuchliroq davlatlarda hatto siyosatlarga aralasha oladi, xalq ra'yini qo'zg'ay oladi, media ta'siri bor. Ammo o'tirish Xalij, ya'ni qo'ltiq davlatlardagi ba'zi ellarda bularningki organlarning bu tür muassasalarning jamiyatlarningki ta'siri faqat hozir qadar shu xayriyat ishlari, iqtisodiy yordam, ijtimoiy yordam ishlari bilan bo'ldi qilinadilar. Siyosatga ta'sir ko'rsatmaydi. Siyosatga aralashmaydi. Bu davlatlarda siyosatlar asosan shu hokimiyatningki qo'lda. Tashviqotmi ham. Tushunishlik. Ko'p rahmat. Mahmudjon Damollam, sizlar shu arab davlatlaridan biz yuqorida musulmonlarningki, arablarningki umuman musulmonligini, ammo boshqa dinga e'tiqod qiladiganlarning borligini deb o'tdik. Endi musulmonlar ichida yana o'z ichidan diniy jihatdan ayrilishlar mavjud. Ya'ni mazhabni asos qilib turib bo'linishlar mavjud. Arablar bir mazhabdimi yoki arablardami farqli mazhablar bormi? Mush to'g'riliq so'zlab bergan bo'lsizlar. Nima
mikrofon neçe ötüp mikrofon takılık ekan. Tabii Araplarda en çok iki mezhep var. Köp kısım Araplar asaslı köp kısmı muş ehl-i sünnet vel cemaat degan yani grup içinde şu Peygamberimizdeki yani Müslümanlığın bugünkü dünyada 80% muş mezhepte şu iki birleş mümkün birinci olap yani hemmisi ehl-i sünnet vel cemaat degan muş mezhepte boğalla köp sallıqni egalleydi. Bizdeki sünni mezhep bizdeki sünni mezhep degan şu. Ehl-i sünni mezhep deganimiz şu bizim şulardan. Andın bir kısım çoğu Şialar mübarinde. Şia mezhebideki özünü Müslüman deydigan laba Araplarning içinden bular köp kısmı bularninki Irak'ta ve şundaqla Lubnan, Irak'ta bular bekrak köp. Andın Suriye'de mübar. Lekin hakimiyet çoğu dese hakimiyet Suriye'de şu Nusayriye deyimiz ehl-i sünnet bo'lmagan nurg'un olimlar hatta kafir deydi ularni. Şia'nın en aşkın bir fırqısı hem Şia'nın içindeki. Andın Irak'ta mı Saddam'ı yıkıtkandan keyin Amerika bu yerga şu Şia mezhebidekilerini hakim kılıp tiklep koyarlar. Şunun tatip ta hazırgıçılık Şia mezhebidekiler Irak'ın bugün kadar siyasi sistem şularının koluda devletinin askeri ve başka her xil güç asaslık aşularının koluda. Lubnan'da mı bular güçlük, Şialar güçlük, Lubnan'da asaslık Şialar başkurdu değişik buludu. Saudi'de mi ba? Saudi'de tabi halde aciz, lekin ba mı deyse ba Şialar. Saudi Arabistan'da mı Şialar ba mı? Ba Şialar ba. Saudi'ninki muş Dammam, İhsad hep şehirleri var, Şialar ba. Lekin sani çoğu alahidi cık emez. Siyasi alahidi tesiri yok Saudi Arabistan'da. Lekin aşularının bağlığının üzülen Saudi'ye malum vakitlerde bazı tehdit bulağlık hem de. Çünkü ular Saudi'ninki tarihi düşmanlık var bular İran bilen boğan münasebeti kuyuk. Yemen'de mi başlayalar? Yemen'de mi baş? Bugünkü Arap dünyasındaki en çok hafılık, çok bir krizis ne mi olavatır o dese Şia'lı bilen muş ehl-i sünnet diyen Müslümanlar oturusundaki uruş olavatır o. Bu uruş Suriye'de şu uruş, Lubnan'da şu krizis şu kalaymıkançılık, Yemen'de şu uruş, Irak'ta mı şu kalaymıkançılık. Yani Şia ve Sünni ehl-i sünnet diyen muşu iki mezhep oturusunda katlı köreş bulavatır o. Tabi halde bunu Garb'den ve Şerif'ten her kaysi tarafını kollap aşında cidalının devamlışığa sebepçi bulduğun her xil amillar var. Lekin Araplarninki umumi işkiga büleş. Andın bunun başkan da Araplarning işçide mesela muş ehl-i sünnet vel cemaat deb tonulgan mezheplerden xilma-xil mezhep var mı ya hemmisi bir mezhepti mi dese elbette xilma-xil mezhep var. Mesela Saudi Arabistan başlık ma Xalic ellerinin köp kısmı Kuveyt olsun, Katar mesela İmarat bu devletlerinin köp kısmı asaslık Hanbeli mezhepte. Hanbeli mezhepte batayımız yani İmam Ahmed'nin radıyallahu anhu'nun ki göz kararlarına asas kılgan bir mezhep. Andın Mısır mesela andın Sudan Katarlık ma devletlerine asaslık Şafii mezhep güçlük. Andın ma Tunis, Maghrib, Cezayir Katarlık ma devletlerde Maliki mezhep var tabi halda. Lekin bu mezhepler oturusunda bunda alahidi küreş yok, cidali yok, kapılık yok. Ma ehl-i sünnet vel cemaat işideki mezhepler ara eşkandak siyasi küreş nimi yok, ziddiyet yok. Fikri küreşli var. Yani fikri talaş tartışlar. Bizim işimizden bağı o var. Kudüs şehrindeki fikri antiyomitçe talaş tartış bulduğun ehvallah 101'den lekin siyasi eşkandak mesele yok bu mezhepler oturusunda. Lekin siyasi mesela siyasi krizis hatta uruş, kan tüküş kim bilen bulavatır o dese şu Şialar bilen ehl-i sünnet deb atalgan Müslümanlar içinde Araplar çoğu dese bu çoğun bir krizis olap bugün kadar nurgun kalla tüküldü şu neticilini yaptı. Bu yerden Sünniler bilen Şialar oturusundaki en roşan farkını bir iki minut içinde kısa kılıp düşündürüp biriş mümkün mü? Elbette
elbette mümkün. Şialar bilen Ehl-i Sünnet vel Cemaat o'rtasidagi eng ro'shan farq bularninki biz iymonninki asosini, iymonninki ruknini nima deymiz? 6 deymiz. Yani Allah'a iman keltirish, payg'ambarga iman keltirish, malaikalarga iman keltirish, kitobga iman keltirish, qiyomat kuniga iman keltirish, taqdirga iman keltirish deymiz. Ehl-i Sünnet vel Cemaat. Şianinki bunu kuşap koyduğun nima dese imame deydigan bir siyasi prensip var bularninki. Yani imame degan muş devletninki aşo halifesi başlığı olduğun muş imametçilik bu dinin asli deb qaraydi. Yani Ali radıyallahu anhu peygamberimizden keyin halife bo'lishi bu Allah tarafından bekitilgan. Allah bunu peygamberimizga bildirgan, lekin sahabeler bunu yushirib demay Ebu Bekir'ni halife koyup Ali radıyallahu anh'ın hakkını vermeyen. Andın bu imamlar çoğu dese İsma deydi bula hatalaşmaydı. Yani xuddi peygamberimiz hatalaşmagan dek muşu imamlar hatalaşmaydı diyen itikadı var bulunun ki bula andın bu itikadını kılmaganlarını yaman yeri nimi deydi dese asli hakikatire kafir deydi bula. Muşu imamının ki Şia'nın 12 imamı var. 12 imamninki muşna ismet yani bularning hatalaşmaydigan hammi qilgan ishlari to'g'ri deb e'tiqod qilish iymonning jumlasidan deydi. Mushundaq e'tiqod qilmaslik bu cho'q desa asli kitoblarda bu kufr deydi ular. Lekin uni oshkora televizorga chiqib siyosat qilib degan demaydi u. Lekin asli o'zininki kitoblarda cho'q desa, bormi shu gap desa bormi. Bu shu imomninki aşında günahdan hali, günah kılmaydıgan, hatalaşmaydıganlığı itikad kılış, bu imanın cümlesinden bundak itikad kılmaslıkның üzere bu küfr imanın bir asasıga, xuddiyalik biz Ehl-i Sünnet vel Cemaat'ın itikadıra imanın bir ruknuga, kitapka iman keltirmegen adam kafir oldu ya, malaika iman keltirmegen adam kafir oldu. Xuddi şuningdek çoğu bulamı imamınınki hatalaşmaydıganlığa iman keltirish vacip, bunu iman keltirmeslik, işenmeslik küfür de aşında qaraydı. Şu anda Ehl-i Sünnet'nin kendini tükeşine halal deb sanaydı. Şu oruçni qilaverdi. Yani bu yerde hem itikadi hem siyasi bir ziddiyet. Hem itikadi hem siyasi ziddiyet var. Asaslı siyasi ziddiyet, itikadi ziddiyetinin kelip çıkışıga çoğu sebepçi olganın. Asli Ali radıyallahu anh'ın boğan yaxşı görüş bu itiqad meselesiydi. Resulullah'ın evladı da buna yaxşı görgen. Lekin bu siyasi taraftan çoğu dese buna oylagan iş bulmagaçqa öz zamanısında. Şunundan keyin bu siyasi garaz ahiriste nima gelip bağan dese itiqadımı farklı düşüncege gelip bağan. En çok fark mu şu imanınki ismetul aimme deydi bula. Muşunu bizni ayırıp durduğun çok fark muşamda. Ondan başka mı tabii halda nurgun farklar var. Namaz meselelerinde farklar var. Ularınki namazga bo'lgan namozni o'qishda olsun, hatta onunki qancha vaqt namoz degan masaladami farq qaraydiganlar bor Shianing ichida. 5 vaqt namoz deb e'tiqod qilmaydiganlar bor. Lekin nurg'unlar 5 vaqt namozning borligini e'tirof qiladi odatda. Lekin eng büyük cho'ng farq shu ismatul aimma degan mush farq. Çok rahmat. Bunu bilebilişimiz intayin yaxşı bo'ldi. Çünkü Şia, Sünni degan gapni jiq anglaymiz. Ama buningdagi negizlik farqlarni ko'pinchamiz bilmasligimiz mumkin. Shunga nayt yaxshi tushuncha bella. Endi Muhammad Emin, Arab davlatlarida bu fikr erkinligi, media ishlariga bo'lgan yo'l qo'yish yoki cheklama qaysi darajada? Masalan, ular Türkiye'deki o'xshash yoki boshqa davlatlardagi o'xshash, erkin davlatlarga o'xshash Facebook, Twitter'larni erkin ishlatib o'zining qarashini o'tirib qo'ya olamdi. Masalan, mustabid diktator deymiz yoki Xitoydagi o'xshash bu narsa umumiylik cheklanadi. Bu yoqda tushuncha bayon bo'lsanglar. Mikrofonni taqvatga o'xshaysizlar. Ha, bo'ladi. Arab devletlerinde bu medyanı iki türlü ayırıp bahalasak bo'ladi. Birincisi erkin kişiler üzeri işletilen sosyal medya. Twitter, Facebook,
Instagram, ijtimoiy taratquv vositalari shundoq bu. ijtimoiy taratquv vositalarida xalq asosan %99% erkin deyishga bo'ladi. Hatto Arab bahorining boshlanganimi Facebook bilan boshlanib ketdi. Tunisdagi namoyishlarning to'lisi Facebook, Twitterlarda ta'sir ko'rsatib, shularda tashkillanib bo'layotdi. Xalqni shuning bilan qo'zg'agan ayni vaqtda. Bu yaqinqi zamonlardagi tajribalar. Ammo media qurilishları, televizor, maxsus muqim taqdidigan bu narsalar hukumatning qo'lida. Bu yerlarda asosan hukumatning tasdiqi bo'lmasdan bir xalqning ovozi bu yerga chiqmaydi. Bu nuqtadan bizning Sharq Turkiston davosiniki Arablarningki rasmiy mediasida bak chiqmaganligini bu yerdan ko'rib olsak bo'ladi. Hukumatlarning medialarida asosan chiqish to'g'ri kelsa şu Xitoy şu davlatlarningki munosabatiga qarab turib, shular o'tirdiki munosabatningki yaxshilanish, yomonlashiga qarab turib ko'ralaymiz. Agar yaqin bo'lib qolsa chiqmaydi. Azroq yiroqlasa yoki biroq o'tirdi bir jiddiy diplomatik munosabatlar bo'lmagan vaqtlarda pat-pat chiqib qo'ydi. Bunga qo'shimcha yana bir narsani so'zlab qo'yishga tegishli deb qarayman. Qatardagi Al Jazeera o'zini hatto hukumatdan biz mustaqil o'z oldimizga erkin ish qila olamiz deb qaraydi. Al Jazeera hozir qadar kunimizda bütün İslam dünyası, Arap dünyası, hatta bizden davayımızda mı, xeli erkin davayımızda anlattı. Muşunda siyasi işlerini, ictimai işlerinin hemmesini ula Al Jazeera'nınki bütün medya kanalları da erkin anlatılaydı da bilime. Bunun da Xitay Katar münasebetleri asasen cık rol oynamadı bunun keyin qarab bakımız. Devamlı muşunda bulamtı ya ki tedrici kısılamtı ya ki kenarışımtı. Ama ötkenki zamanlarda Al Jazeera o'zi mustaqillik rolini yaxshi joriy qildirdi. Chunki xalqarodagi eng ilg'or 4 cho'ng medianing birisi baholandi Al Jazeera. Bu nuqtadan shu o'ziniki erkinligi, fikr erkinligi, mediadagi har qanday vositalarda o'ziniki faoliyat erkinligini joriy qildirib keldi. Ama hükümetinin medyaları, her qaysi devletlerin hükümetinin medyaları yukarı degandek siyasetninki besimi, hakimiyetninki ko'ziga qarab turib ish qilg'achqa farqli pozitsiyalarni ko'ryapmiz. Ba'zi chaqda shunda xushi kelib qolsa yaxshi qilib ketadi, ba'zi vaqtlarda yo'q. Shuncha ig'ir musibatlarga sukut qilayotganlar. Yani demek bu yerden devlet medyalarını, devlet ilkideki kanallarını insaf kalmaganda puhravi kanallar, ijtimoiy taratqularda xili zo'r erkinlik var deyishga bo'ldi de. He. Men bunu so'zlashdagi maqsad ijtimoiy taratquv bilan qo'shib so'zlashimdagi maqsad bizningki hozir Uyg'urlarga davatxonagi bu programmani. Uyg'ur qarindoshlarimizningki arab tilida Twitter, Facebook, Instagram qatorliq bu ijtimoiy taratqularni aktiv qo'llansa, Arablarning hammasiga uchiq bo'lganligi uchun, ularni bu ijtimoiy taratqularni aktiv qo'llanganligi uchun bizning davoyimizga foydasi bo'ladi. Chunki xalq buni qo'llanishda, ishlatishda erkin degan nuqtadan so'zladim. Yani bu jihatdan foydalanganlik uchun hukumatning unchalar qattiq kontrol qiladigan yoki ishlatganlar jazolaydigan bu xil ahvollar belki yo'q-kanda undaqda. Yo'q. Bunda asosan bu islom dunyosidagi ciddi zulüm meselesi, Palestin, Şarkı Türkistan meselesi, Burma meseleleri bunun da aktif bo'lganlar jazolangan taraflarni hozir qadar ko'rmadik. Şonlaşqa biz mi bu noktadan aktif foydalansak, meşhur ta'sirli shaxslar bilan aloqamizni yaxshi saqlab turib, ularning tildan chiqarib turib, mediatik meşhur shaxslarning tili orqali davoyimizni anlatib qilsak yaxshi. Bu yerda cho'ng fursatlar bor deb qarayman. Shunga buni alayda Yani bu yerda mening ta'kidlamoqchi o'g'lim shu. Yani Xitoyga o'xshash undaq bir kuchli fuqarolarning fikr erkinligiga qo'yilgan cheklim yo'q. Faqat davlatning asosiy bexatarligi tahdid shakllangan ahvolda boshqa masalalarni fuqarolar buni muzokara qila oladi, munozara qila oladi, hambaharlik oladi. Shunday atmosfera boshqa. Shunday, to'g'ri. Mahmudjon Damollam, bu bizning ko'pincha aralashtirib qo'yadigan, bilinmaydigan bir nuqtamiz.
Şu ma'lum bir ish harakatniki bo'libmi arablardan ko'rilgan ish harakat urf odatlarniki buning arablarniki urf odatimi yoki islom dini yo'lga qo'ygan bu ibodatmi yoki sunnatmi buni ayirish nurg'un kishilarga nisbatan qulay bir ish emas deb o'ylayman, chunki arablar islom dinining asosiy millati bo'lganligi uchun ham ularning urf odatimi yuksak darajada islomiy hukmlar bilan qoidalar bilan birikib ketgan bo'lg'achqa buni qanday farqlantiramiz? Masalan, buni farqlantirmagan vaqtda ulardan sodir bo'lgan nachar ish harakatlarmi u chog'da islomga yuklanib qolgan bir ahvol mavjud. Mushto'g'irliq bir tushuncha bergan bo'lsalar. Bence biz Arapning urf odati degan sizninki so'rgan sualdan hamda bir misal keltirmenlar bununla şu sual sal tushuniksiz bo'ldi. Lekin mening tushunganim bizning ishimizdagi bir qism kishilar masalan bugungi kunda Mesela alaylı bu yerda cho'qim salbiy bo'lishi shart emas. Masalan Araplardagi kiyinish odati deyli. Masalan kiyinish odati deyli. Mayli hijab şekilleri bo'lsin yoki bo'lmasa erlardiki masalan Saudiya Arabiston tarafdagi kishilarniki uzun ko'ylak kiydigan masalan beshiq yog'liq taqaydigan ishlar bor. Ondan keyin biz yangidan musulmon bo'lgan ba'zi kishilarniki mayli g'arbda bo'lsin yoki boshqa yerda bo'lsin ben musulmon bo'ldim deb shu xil qiyofatlarni kiyganligini ko'ramiz. Ya'ni go'yo bu islomningki belgisidek. Mesela Müslüman bo'lgandan keyin ismini arabchaga o'zgartirish yoki musulmon bo'lgandan keyin arabcha shu qiyofatni kiyish bundoq ahvollari ko'riladi. Bundan shu kishilarniki balkim o'zi yaxshi ko'rib uni qilgan bo'lishi mumkin. Balkim uni shunda musulmon bo'lishningki bir ilmin tikan deb qarab qilgan bo'lishi mumkin. Majihatmi buni tushundirsak bo'ldi. Tabiiy holda arablarningki nurg'un kiyim-kechak urf odatlari bor. Mesela Saudiyalılar uzun ko'ylak kiydi, beşik yağlı qatıdı. Misrliklar normal holatda Saudiyalıkka o'xshamaydigan uzun ko'ylak bor unumi. Lekin asosli beshiqi bir narsa kiymaydi, ya yağlı qatmaydi Misrliklar. Lekin Suriye Araplarda umumiy Xalij ellerinin hammasi degidek shunda yağlı qatırgan har xil shaklda ahvollar bor. Bu İslamga vekillik kılıdığan ya ki Müslüman bo'lgan adam qilishga tegishlik bir ishmi desa unda emas. Tabii halde uzun ko'ylak kiyish er kishiga nisbatan islomda buyurilgan ya tashabbus qilingan bir narsa emas. İnsan Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ilbas ma shi'tu ve kul ma shi'tu deganim. Sen xoliqingni kiy, xoligan narsani ye deganlar. Bunda deganlikning o'zi xoliqingni kiy degandan yoki xoliqingni ye degandan harom yeysan bo'ldi deganlik emas. Yani sen haram bo'lmagan narsani qanday qiysang-chu ye demoqchimda. Kiyim-kechakning qandig'ini kiysan-chu mayli sen o'zing tanlab kiy degan gap. Peygamberimiz sallallohu alayhi ve sellem oq kiyimni yaxshi ko'rdi. Yani oq kiyimni tashabbus qilgan. Balkim shuning sababidan andın Arablarda xususan Xalij ellerida oq kiyim kiydigan ish nayt ko'pam oq ko'ylak kiydi. Nurg'un odamlar hatto bu oq ko'ylakningki insonni oftobdan to'sashdimi alohida rolning borlig'ini deydi bugungi kunda. Chunki odamlar terlatmaydi u. Kunningki qizig'i odatda boshqa ranglarni kiygandek unda o'tmaydi ekan insonning jismiga. Uning bir roli bor. Bu yerda musulmon bo'ldim deb unda uzun kiyim kiyib olish yoki yog'li qotib olish Saudiyadek u lozim emas. U lozim emas. Şunun bilan birga masalan ayollar masalasi jiq bo'ldi. Bunda arablarni doğrab, qor kiyim kiyib, bunda qilib deb shu bizning Uyg'urlarning ishidimi? U gaplar jiq bo'ldi. Bu qor kiyim kiyish masalasi birinchi o'lab burunqi salaflarning nimasida ayollarningki eng yaxshi kiyimi bunda qaranlik bo'lgan deydigan bir nima bor. Faqat bir yo'q gap emas. Ya'ni shu oyatning tafsirida Peygamberimizning shu ayollarning hijobi haqida tushgan oyatning tafsirida mufassir olimlar cho ayollar bunda qora kiyim kiysa yaxshi. Nima uchun desa qora kiyim degan kishining alohida diqqatini qo'zg'amaydi. U bu ayollarning o'zini asilishi, avratlarini yepishda bu nihoyatda yaxshi deb bunda tashabbus qilingan ahvollar bor. Lekin qora kiyim kiyish vojib.
qardan başqını kiyse bo'lmaydi deydigan nas yo'q shariatda, shariatning hukmida. Unda bo'lgandan keyin bizning tashabbus qilganimiz nima o desa, biz odatda vatanimizda nurg'un xalqimiz, nurg'un ayollarimiz Xitoyning kiyimini doğrab, Xitoyning kiyimini kiyiyotidir. G'arbda nurg'un adam G'arbning ayollari qanday kiyim kiysa, shunday kiyimni kiyiyotidir. U yerdan har doim atlas ko'ylakni kiyib, analarimiz atqandek beshiga oqyoqlikni atib, manda jumavatida hech kishim unda bir ayolni ko'midiq. Biz emdalikda musulmon bo'lish, masalan, bir islomni suydigan, islomni tashabbus qiladigan, islomni o'zimizning hayotimizdagi hayot mezonimiz deb menayotgan nurg'un musulmonlar dunyoning har qaysi joylarida Uyg'urlardan bor. Bular ko'plab hamda Sharq Turkistonning siyosiy da'vo masalasida avla Yevropa kiyinibdi, ya falan manda kiyinibdi, unda bo'lgandan keyin biz ular bilan mangmaymiz, tumaymiz, qilmaymiz, etmaymiz degan gapni ma dindor musulmonlarning degani yo'q. Hech kim bunda demidi. Qanday odamkasi ko'rishimiz, bir o'ltirimiz, jariga borimiz, uchrashimiz, uningda bizning siyosiy da'vo masalasi cho desa, xalqning kiyimini biz bir siyosiy da'vo masalasida hamkorlashishda to'sanchi bo'lgan bir krizis ya bir xafliq deb qarmay keldik hozirga qadar. Bundan keyin unda qarmaymiz. Unda bo'lgandan keyin bizningki shu xalqimizning ishidimi, Yevropa turayotgan osh erkin qipyanaga yusib hech kim gap qilmaydigan ya turayotganlar, shunda erkinlikninki ishida bizning xalqimizdan Turkiyada masalan yoki mayli Saudiya tude ya Turkiya tude yoki vatanda Saudiyaninki kiyim kechaklari bilan ta'sirlandi deylar masalan. Aslında qora kiyimni kiyganlar qarta ularni kamsitishi yoki hujum qilishi yoki qora kiyim kiyishni xuddi bizning siyosiy da'voyimiz ziyonliq deb tasavvur qilishi ma'u bak haddan oshqanlik deb qarayman. Shuning uchun biz bu yerdagi masala biz arab dunyosini tushunish hozir timimiz arab islom dunyosini tushunish. Shunga aloqa bu Arab İslam dünyasını düşüngen vaktimizde Araplarning örf odatlari bilan islom dinininki universal bütün milletga, bütün insoniyatga deyli o'rtaqligi o'rtasida bir farq bo'lish kerak bu yerda meningki tushunchamda. Agar unda bo'lmaganda Araplarninki mayli ijobiy tarafi, masalan kiyim masalasi bayasıl deb o'tgandek bu salbiy narsa emas. Masalan insanlarda o'zaro birisi-birisini taqlid qilish, birisi-birisini do'rash mavjud. Onun siyasi kısmı ayrı bir mesele. Ama bu Araplarninki o'zininki bir milliylik var. İslam dininin bir onursallığı var. Hem de Uygurlarga tatbiqlanan aynen. Uygurlarga bir milliylik var. Andaki onun bir musulmonligi var. Musulmonlikda onursal biz Arab bilan mushu masliqatdan bir sizdan tushuncha talab qilgan. Mening demoqchi bo'lganim nima desa, islom dinida kiyim kechak masalasida xususan her millet o'zininki kiyim kechigini, o'zining urf odatini saqlasa, uni muhofazat qilsa, islom dini uning qarshi turmaydi yoki arablarning faloni kiyimini kiying deb islom dini majburlamaydi. Faqat ayollarga nisbatan kiyim kechakning keng bo'lishini, avratini yepishini shart qiladi. Uning rangini shart qilmaydi. Mandarang bo'lishi lozim ya andarang bo'lmaydi deydigan unda islom fiqhida unda shart yo'q. Onun keng bo'lishi, avratni yepishi eng muhim shart shu. Unda bo'lgandan keyin shunga biz Uyg'urlar masalan bugungi kunda tarixiy o'zimizningki kiyim kechaklarini kiysak, uni tashabbus qilsak, o'zimizning Uyg'urligini isbotlaydigan, nada ko'rsa ma uni Uyg'urlik ekan deb ashni bo'ladigan kiyim kechaklarimizni kiysak, bu nayt yaxshi ish, tashabbus qilish tegishli ish. Lekin Müslümanların işinden, hususen ayollarning işinden, ma'lum ayollar mesela aşında qora kiyimni kiyishni tanlab yoki yüzünü yepishni tanlagan bo'lsa, bularni kamsitish, bularni haqoratlash hech kimning haqqi emas. Ularning tanlashi. Buni ashularning tanlashi deb hurmat qilish lozim. Ko'p rahmat. Undaqda Muhammad deyman. Bu Arab dünyası to'g'riliq gap qilganda bu Arab İsrailiyat to'qinushidan atlab o'tib ketish toza muvofiq emas his qildim. Chunki bu
Arab dünyasınınki yürürlükdeki Araplarninki siyasi, ijtimoiy nurg'un hayotga ta'sir ko'rsatayotgan bir masala. Sizlarcha Arab-Isroil to'qinishning mohiyati nima? Ya'ni bular nima uchun to'qinishadi yoki urushadi masalanchu? İsrail'e 1948 kurulgan bo'ldi. Bir jangda Arablar bilan urushib yengandan keyin. Aslında bularninki bu yerdeki tarihi taxminen 120 yıllık tarihi var. Şu ötken asırın başlarından tatip şu İsrail'e, hazırki Palestin'e küçeşke başlaganda bir qancha qatımlıq urush, aqı buluş jarayonida bular 2. Dünya Yarışı'dan keyin o'ziniki davlatini Palestin'dan bir zamanda qurib olgan bo'ldi. Aqı 4-5 qatımlıq jangda Arab davlatlari birlashib turib, shunda urushgan bo'lsa-mu, İsrail'e yığılıp ketkendan keyin 1967'de asasen çoğu yığılışı şundan başlandı. Şu vaktin biri ta Araplar bilen İsrail'inki oturuştaki adavet hazır kadar devamlaşıp geldi. Bazı hükümetler bulup mu Saudi başçılıkındaki bazı padişahlar bununla intayın katlık pozisyonlarda boğan bolsa günümüzdeki Salman Padişah Salman'ınki ve onun balası Muhammed bin Salman'ınki bazı pozisyonları ve başka koltuk devletlerdeki hakimiyetlerinki ularga yakın günlerde tatbiq dediğimiz iki devlet münasebetini illiqlashtirish, yaxshilash degan bu normallashtirish. Bu hareketler intayin yaxshi taraqqiy qilib ketyapti. Ammo xalq bu siyasi normallashtirish, siyasi hamkorlashish yoki birlashib ketish bu nimasiga intayin yani karşı pozisyonda turibdi. Bence bu to'qinish asan hal bo'ladigan ish emas. Hatta Palestin İsrailiya meselesini xalqaradimi, BDT'dimi ikki davlat Palestinning davlat ekanligini e'tirof qilish bilan ikki davlat meselesini qilib turib hal qilamiz deb hatto Xitoydan tortib buni qo'llayapti. Ammo bu hal bo'lgan taqdirimi yana Arab İsrailiya to'qinishi mencha hal bo'lmaydi deb qarayman. Chunki Yahudi bu İsrail'e Yahudi dini asasında bir devlet, dinini asas kılgan bir devlet. Bu yerdeki to'qinish, zemin to'qinishi, ideya to'qinishi, fikir to'qinishi bo'lganligi uchun Arablarga, Arab xalqining nuqtasini qaragan chog'imizda bu to'qinish mencha anda asan to'xtaydigan to'qinish emas. Ammo bu yerda aslashga tegishli bir ish bor. Biz Uyg'ur bo'lish tutimiz bilan İsrail'e Arap münasebetiga qaragan chog'imizda har vaqt Xitoy munosabatini ko'zdan saqit qilmaslik kerak. İsrail'e her vaqt Xitoy bilan intayin zich bunda texnika almashtirish kelishimida davom qilib keldi. İttifoq ichida. Xitoymi İsrail'dan nurg'un harbiy qurol yarog' texnikalarni sotib oldi. İsrail'mi Xitoydan nurg'un texnikalarni sotib oldi. Masalan, uchur aloqa texnikalari, casusluk, bu sistemlerin çıklarını Xitoydan İsrail'e sotib oldi. Ve tecrübe almashtırıştı iki taraf. İsrail'inki Mossad ve Shabak'tan ibaret. Shabak degeni İsrail'in içindeki istihbarat sistemisi. Mossad İsrail'inki bütün halkarada yani İsrail'in sırtında oynaydığı istihbarat sistemisi. Bu sistemlerden faydalanışta Xitoy bilan o'zining tecrübelerini ortaklaşıyordu her vakit. Bu noktada Xitoy bilan İsrail'in oturuşundaki bu ittifaq ikisinin oturuşundaki münasebet intayin zich, intayin terakki qilgan holatda. Ammo lekin Xitoy har vaqt İsrail'e karşı Palestin meselesini ko'zir qilib, kart qilib qo'llanyapti. Har vaqt Palestinni yendi to'g'anda qilib, Fatah, Hamas degandek ikki dona qarama-qarshi ikki kuch shunda tug'an bo'lsa-mu, har ikkisiga yordam qilib turib, İsrail'e bir kart ko'zir holatida qo'llanyapti Palestin meselesini. Araplarmi ham mushu masalada intayin inchga turibdi. Şuna Arap İsrail'e münasebetini biz Xitoy münasebetinden qarab turib shunda baholashimiz kerak deb o'ylayman. Kelgusida bizningki Uyg'ur meselesi, Sharq Turkiston meselesimi Araplar bilan Xitoy meselesining o'tirisida garchi men orzu qilaman shuni, Palestin meselesiningki Arab İsrail'e münasebetida qanday rol o'ynagan bo'lsa, Xitoy Arab münasebetida bizning Sharq Turkiston meselesiningki rol o'ynashini shunda aktiv bir kart holatiga şu ko'zir holatiga o'tishini men orzu qilaman. Ham shunga biz tirishishimiz kerak deb o'ylayman.
Ko'p rahmat. Bu to'g'riliq aslida deyishadigan jex gap bor. Biz boshqa bir programma qilishimiz mumkin. Mushu qatorda sizdan yana bir savol so'rayin. Arab Isroiliya to'qinishi to'g'riliq to'xtaldik. Arab İran raqobati endi. Arablar bilan Farslar o'rtasidagi yoki konkret aytsak Saudiya Arabiston bilan Iroq o'rtasidagi bu bir raqobat bor. Yuqorida Mahmudjon domollam buningki diniy qismini yo'ritib o'tdi. Shia sunniy nuqtasidan chiqib turib. Endi bu siyosiy nuqtadan olib aytgan chog'da bu Arab İran raqobatiningki sababi nima? Navbatdagi ahvol qanday? Buni qisqa shaklda tushuntirishga tirishsanglar. Vaqtimiz uzrab qoldi. Savollarning hammasiga javob olishni umid qilaman. Merhamet. Bunu qisqartib so'zlashga tirishay. İran-Arab munosabati buni 1978ga apirishga mumkin. 1978da İran'da bir inqilob qo'zg'aldi. Inqilob qo'zg'alib, hozirgi İran hukumati tamsiliyatida shu 1978dan keyin davom etishyapti. Bular viloyatul faqih yuqorqi shialikdan bekrakgina imametninki yani devlet reisininki dinde çonkur alim buluşu. Şia mezhebi, Şia ölçümüdeki, Şia ideistiki çonkur alim buluş şartını asas tutup bu ikim hakimiyet yürgüzüvatıdır. Bula hem millilikini hem Şia mezhebideki dinilikini tam tutup menip durup bütün Arap devletlerine üzerine rekabetçi altında köstüp şunda siyaset oynavatırlar. Arap devletleri bir uruşninki bir karşı tarafı, İran bir karşı tarafı altında terakki kılıp etkiler. Bu noktada yeni bir noktanı aydınlaştırış mümkün. İran özününki ben 4 gün aldı da bir asas kanununu okup kaldım İran'ınki. İran'ın asas kanununu okup gidip vervetip 39. maddesi isimli kılışça. 39. maddesi de biz bütün İslam dünyasındaki hocası, biz bütün İslam dünyasında zulüm uçurganlarının yerinde turumuz. İslam dünyasından boğmagan, hatta kafir devletlerinin içindeki zulümde kalan barlık Müslümanların hamisi biz. Diyen bir maddeni kügüzülüken üzerine asas kanunu. Muşu asasta üzerine bütün dünyadaki Müslümanların ki kelgüsüdeki rehberi biz digenge tirişivatkan bir devlet İran. Ama Arap devletleri degan çağımızda Arap devletleri de hazır kadar yukarıda deganimdek Şimal Afrika'daki devletler Fransiya Katarlık devletlerindeki hakimiyet tesirleri şularınki başkuruşu yani hakimiyetki tesir köstüşü bilen davamlışı ve tıklık koltuktaki devletler Amerika'nınki siyasetleri bilen davamlışı ve tıklık ama İran izcil halette tarihten bu yan Rusya ve Xitay'ın keyniga yapıp durup muşulağa üzerine rakip halde üzerinin ornunu tutup durulu. Hazır günümüzde İran mı Arap devletlerini parçalap durup Arap halkını xuddi Arap diktatörlerini kutkuzup üzü bir azatlıkka açık iştek. Muşunda künüşte terakki kılıp gidivatıdı. Mesela Yemen'deki tokunuşunun tüp yıldızımı şu. Hazırki Husila deyilatkanlar İran tarafından yerden verilatkanlar. Suriye'deki mesele mi şu? Lübnan'daki mesele mi? Yani Livan'daki tokunuşlar mı? İran'daki bir vasıta ya ki vasıtalık yerden bir şeyden muşunda devam ediyordu. Bu meselenin muşunda düşünüşümüz mümkün. Vakt kısa olanlık için muşunda toxtuğaştırılır ki aldığımızdaki programlarda inşallah halkımızga bu noktada kemer malumat versek buludu inşallah. Avazını yok. Ko'p rahmat. Qisqan ammo atrofliq ma'lumot berdinglar. Albatta bu islom dunyosi cho'ng bir dunyo bo'lganligi uchun bir programmani yuritib bo'lishimiz tez. Shunga keyin boshqa yana davomli programmalarni ishlasak bo'ldi. Mahmudjon domollam bu arablarda umuman musulmon, umuman bir tilli xalq. Shundoq bo'lishi qolmay bulardagi birlashamaslik, chechilib ketishniki omili nima deb qaraylasizlar? Birinci olarak Araplardaki tabii halde Arap ellerindeki bu 22 devlet asaslık bu 2. Dünya Uruşu'ndan keyin köp kısmı 2. Dünya Uruşu'ndan keyin dünyaya gelgen devletler köp kısmı.
Onun aldığı köp kısmı bulanınki Osman İmperiyası'nınki hakimiyet astıdı idi. Lekin Osman İmperiyası'nın acizlişiği ergeşip köp kısmı andın Engeliya'nın, Fransiya'nınki Cahangirlik koluğu düşüp ondan keyin İkinci Dünya Uruşu'da bu devletlerinki acizlişiği bilen müstakillikka erişken devletler. Yani yeni devletler mi şey etkandı köp kısmı. Muşunda boğaçka andın bu devletlerinki en birleşemezlikteki asaslık sebep hazır kadar bu devletlerde sağlam bir hakimiyet sistemisi kurulmadı köp kısmı demde. Hazır kadar ya ki bula İslam'ın adaletini asas kıygan bir devlet yok ya ki saylan bilen hakiki halk fikri bilen halkının sayımı bilen sayılışı bilen hakimiyet almışıdığan bir işteki yok hem de. Köp kısmı ya ki askeri tüzüm ya ki padişahlık tüzümünde. Ya askeri tüzüm ya ki padişahlık tüzüm. Sağlam bir sistema bulmağa çıkan bu devletlerde. Bu devletler demek ya padişahınki ya ki askerden çıkan generalınki düşüncesi şu generalınki halkara münasebetlerdeki rolü muşunun olan bolu demde. Unda boğandan keyin karar çıkırdığan adam çok bir yerde bir köpünç sistemde manda bir sistema devlet usulü de emas köpünçse ya bir ya iki adamınki xahişiga kağın boğaçka dünyadaki birlik kolu kemmevatır. Bu birinci sebebi. Sağlam bir birleşaleydiğen halk menfaatini asas kıygan bir hakimiyet sisteminin bulmaslığı. İkinci sebebi bu devletlerdeki iktisadi fark. Yani iktisadi fark hususan Halic elleri, Saudi başçılık Halic elleri keyinki vakitte bazısının nait köpsanda gaz neft çıkanlığı yani bir kısmından gaz çıkanlık sebebinden bu devletlerin iktisadi jillik kerimi adette naiti bek yukarında. Şundan mayan karsak nikin nüfus az pulca. Andın Mısır değmez mesela Sudan değmez mayandın Suriye'deki ma devletlerden nüfus cek hususan nüfus Mısır'da en cek mesela. Lekin dünyada çoğu ise A devletlerdeki de anda tabi baylık cık çıkmadı. Cık çıkmagan boğaçka andın siyasi sisteminin sağlam olmaslığı her xil çürüklik, fasatçılık, parkurluk, muşunda işler cık boğaçka siyasi sistem sağlam olmaganlık aşında buldukken devlet bu devletler iktisadi taraftan aciz emdi. İktisadi taraftan aciz olgandan keyin nüfus cık olgandan keyin dünyada birleşse nüfusu az iktisadi cık devletler bularının birleştiğin ensireydi. Bunun fuqaraları bizning devletimiz kelib, shuni bilan ma devletdagi iqtisoddan bular foydalanib ketadi deb bular ansiraydi. Ansiragandan keyin bu iqtisodiy farqning zo'r bo'lishi davlatlar o'rtasida, arab davlatlari o'rtasida boy o'g'ini haddidan ziyoda boy, kambag'al o'g'ini haddidan ziyoda kambag'al o'g'a chiqqan. Bu iqtisodning qalaymiqanchiligimi bularninki birlashamaslikdagi ikkinchi bir sabab. Ondan üçüncü bir sebep tabii halde bularınki birleşişige halkaradaki çoğun devletlerinin yol koymaydı. Neymiş şu yol koymaydı ise İsrail'in menfaatini qoğdaşını yol koymaydı. İsrail bir yerde çoğun devletler tergan bir devlet emdi bu. Bu devletninki mujna muqim turuşu hem bir devletin askeri iktisadi her taraftan güçlük turuşu oturuşarıkta muş oturuşarıktaki devletlerinki mujna parçalangan bisi bilen ziddiyet astığı yaşaş bilen andın ma devletini İsrail devletini güçlük saklap kalın vurdu. Şunun için 60. yıllarda Suriye bilen Mısır bir katın birleşken. Lekin bu birleşiş çok uzun davamlaşmagan. Çünkü Arap ellerininki onda birleşip gitişi İsrail'ninki stratejilik kelgüsüge eğer ziyallık boğanlık için bu devletlerini başkurduğun ya ki ulanın yol yürük olan mağdığın devletler mi bulanın birleşişine tabi halde yol koymaydı. Adın dördüncü mühim sebeplerinden biri buna yukarıdan ben bir kura digen buldum. Hiç kaysınınki taşkı siyaset özara birisi bilen boğan münasebette
İslam'nınki prinsipi bu siyasette yol yürük görsetgüç bomba kaçka şunu birleşenmeye oturun. Bular tabi halde İslam'nın prinsipi eğer bularınkilikle çırı oğan bosite yol yürük göstergen belgülük içi rol oynayan bosite İslam tabi halde çok bular birleşeliydi. Lekin İslam'ı bir tarafga koygan boğaçka siyasette devletçilik iddisine andın bu muço bularınki aşında xil birleşenmey turuşuğa sebep boğan asas sebeplerinin biri dep qarayman. Başka tabi halda nurgun ictimai arqıl sebepler var. Lekin vaqt münasebetiyle muşu bilen boldu qılay dep oyladım. Buldu. Köp rahmet. Nayti etraflık yurtperle. Elbette bu hem siyasi hem ictimai hadisi boğanlık için bununki başka amillerimi buldu sildigendek. Bunu hemmini yurtup bulanmayımız. Lekin nayti yaxşı sözlep berler. Köp rahmet. Muhammed Emin bu Arap dünyasında asaslıkı iki çoğun güç var. Bunun biri Saudi Arabistan, yeni biri Mısır. Bu iki güçnünki Arap dünyasındaki ornu kandak. Yani kançilik salmak ilgileydi her biri. Saudi Arabistan bu koltuk devletlerdeki 8 devletke özünü vekil de turup hem İslam dünyasındaki en başkurucu yoki en halklık nimesi merkezi bizde bu şunda pozisiyada turvatırlar. Özününki mödütil ehli sünni Müslümanlarga dünyadaki Müslümanlarınki 90%'deki vekillik tutanlığını dava kılıp durup dini asasını ön plana çıkarıp durup biz hakimiyet tutuvatırlar degenni asas turvatırlar. Ama Mısır özünü cumhuriyet dep ataydı. Ama askeri cihetten Mısır güçlük. Gerçi iktisadi cihetten aciz bolsa mesela Fransa'ya, Xitayga, İsrail'e, yandaki devletlerge ihtiyacı bolsa iktisadi taraftan. Ama askeri cihette Mısır'ınki hem nüfus evzelliki var hem askeri evzelliki var. Askeri cihetten. Hem yeni birge Mısır'ınki İslam dünyasında en mühim boğan bir müessesesi var. O bolsa Azhar. Azhar ta başlangıç mektepten Ali mektepke kadar hatta doktora magisterlikten tatip İslam dünyasındaki İslami ilimlerde en başlamçılık rollerini oynayatıdı. Buna ergişip Mısır'ınki 5-10 yıldan bu yan sen acizlaşkan bolsama Mısır'ınki İslam dünyasındaki mühim meselelerge petva biriş mühim işlerde bayana çıkarış işleri intihayın halkılık rolünü oynayatılar. Ama Saudi Arabistan'ınki bu cihetlerde çıkarılgan petva komitleri, ulemalar birlikleri gerçi güçlük bolsa mesela bunu nurgun rabiteli var Saudi başçılıkta. Ulemalar komitesi var, petva komitesi var. Muşunda bolsa tulusu hakimiyetindeki siyasetinin astıda boğalık için özellikle müstakil nurgun işlerde müstakil bulanmağalık için tesiri acizlap kitibatıdır. Ama lekin yukarıda digenimdek Saudi Arabistan üzerindeki yukarıdaki ulemaları petva komitetleri muşula arkalık bulup mu iki haremninki yani Mekke ve Medine'ninki bütün Müslümanlarınki uluğlaytkan bir mukaddes zemin ikenliki hem de çok unutkan merkezi noktası ikenlikiden faydalanıp durup üzerinin ornunu saklap geldi. Ama bu saklap geliş dinimizden talebi bütün Müslümanların arzusu bu içi bu muğallık için bu mu nurgun taraflardan Saudi'nin hazırki hakimiyeti besimine uçuravatıdı. Aldığımız günlerde etkilemiz. Bu yerde Arap İslam dünyasında mühim iki teşkilat var. Biri İslam Hemkarlık Teşkilatı, yeni biri Arap Elleri İttifakı. Bununki biri yani Arap Elleri İttifakı Mısır yetekçilikinde kurulgan teşkilat. Yeni bir İslam Hemkarlık Teşkilatı Saudi Arabistan yetekçilikinde kurulgan teşkilat. Bu iki teşkilatınki farkı nima? Bu qandaq bir teşkilat? Bunu kısaca bir tushundirib bersanlar. Aldıdan Arap Elleri İttifakı'nın şöyle. Arap Elleri İttifakı 22 Arap devletinden terkip topkan.
Mısır başçılığında ta Şimal Afrika'daki şu Marrakeş, Moritanya, Tunis, Cezayir, Libya qatarlıq devletlerden tartıb Xalicdeki 7 devlet ve etraftaki devletlerini koşup durup şu 22 devletin terkip tapkan devletlerinin birliği bu. Bu biz bulup mu İsrailiye'ye karşı pozisyonumuzda ortak çıkarımız, ulağı ortak karşı durumuz. Mesela İsrail'e bir düşman ya Araplığa. Bu şu düşmanlıkni ortak yürütümüz deyip durup kurulgan bir birlik. Arap Eller İttifakı. Ama İslam İşbirliği ya ki İslam Hemkarlık Teşkilatı degen bu teşkilat bütün İslam devlet üzünün elleri, üzünün yaşavatkan elleri Müslüman boğan Endonezya, Malaysiya'dan tartip ta şu Marrakeş, Moritanya kadar Türkiye, Orta Asya'daki Özbekistan qatarlıq devletler Muşulanımı öz içine algan 57'te ehli Müslüman boğan devletlerden terkip tapkan bir birlik. Bu İslam Hemkarlık Teşkilatı devletlerinin birleşişi emas, yukarı Arap Eller İttifakı'daki. Ama Taşkı İşler Ministerliği'ninki yılda bir katım bir arığı kip durup Muşu İslam dünyasında, halkarada siyasi, iktisadi ve ictimai cihetlerden nime yanılıklar var. Aldığımızdaki bir yılda nime işlerini ortak kılalayımız diğerlerini analiz kılışıdığın, fikirleşidiğin bir münber. İslam Hemkarlık Teşkilatı dediğimiz. Bu Taşkı İşler Ministerliklerininki istişare kıladığın bir komiteti desek buludu. Muşu 57 devletininki, Taşkı İşler Ministerliğininki, Taşkı siyaset işleri de özra müzakereleşidiğin bir münberi. Arap Eller İttifakı olsa aslında devletlerinki her kaysi devletlerinki askeri, siyasi hem taraflardan birleşkenlikini, Arap devletlerinki birleşkenlikini ifade eden işti. Ama onunki günümüzde asasen rolü kalmaklı. Benimki benim bu yerde yeni bir tohtanlar. Yeni bir koşap koşup bir nokta var. İslam İşbirliği her 5 yılda bir katım özündeki reisini almıştırıp durdu. Bununla bir katım Türkiye rehberlik kıldı. Ekmeluddin İslamoğlu mesela İhsanoğlu. Malaysiya bir katım onunla rehberlik kıldı. Muşu rehberlik almış durdu. Muşu devletlerinki nimesiyle. Demokratik halatı sayılan bulup durdu. Hatta komitetlerninki rehberliği yönetim kurullarını her 5 yılda bir katım almışıp yanılınıp durdu. Muşu taraftan bir özellik var. Bazı çağda yürünmeyen siyaset, yani bazı çağlarda yürüyüş ihtimali var. Ama Arap Eller İttifakı da onda kalmaz. Benimki iskilişimçi Arap Eller İttifakı biraz seküler, milliyetçilikni asas kılgan, İslam Hemkarlık Teşkilatı dini birlikni asas kılgan bir teşkilat tek görünüdü. Bu düşüncem doğru mu, doğru emas mı? Bir noktadan doğru, yani bir noktadan azırak oğuşaşkı geçtik göz qaraş. Arap Eller İttifakı zaten degenaldak Arap milletçilikini ilgiri sürüp durup kurulgan bir birlik. Arap devletlerini asas kılıp durup, bunun da yat devletler yok, asasen Arap olmayan. Ama İslam Hemkarlık Teşkilatı bu dini asas kılıvagan teşkilat emas. Bu qaraş sal hata. Çünkü bunun da İran mı var, Türkiye mi var, Özbekistan, Malaysiya, Pakistan, hatta Bangladeş, Endonezya, Malaysiya mı var? Bu yerde erken demokratik halatta sistemler yanılıp durdu, idare heyetleri, bulanınki nimeleri, yönetim kurulları, hatta merkezleri mi almış bir kayışlarımı var. Bu noktadan qaragan çağda seküler de bağlı desek, manada seküler desek buludu bence. Din işleri bununki bir mühimmatı. Çünkü İslam devletleri birleşip kılganlık için, İslam dünyası yüz berip atkan İslami meseleler, Müslümanların krizislerini hal kılış için yığılıtkan iş. Aslında kuruluştaki məqsidi, aslında kuruluş məqsidi, İsrail'ninki Palestin'deki Mescid-i Aqsa'ya ot koyuş 1967 yılısı. Şu vakitte ne kılgandı? Teşkillengen. İslam Hemkarlık Teşkilatı o? He. 1972'de resmi ilan kılınıp resmi işe girişti. Bununki rehberliği hazır Marrakeş'ninki kulu da, Marrakeş yetekçilik kılıbatıdı. Muşunda almış durudu ama Müslümanlarınki, bütün dünya Müslümanlarınki işlerine, krizisine hal kılımız devatıdı. Ama bu yerde
hatta Xitoydek, Rossiyadek devletlerinin siyasetleri bu İslam Hemkarlık Teşkilatı'na tesir gösteriyordu. Mesela bultu bir katımlık yığınıga Xitoy bunda küzetkiçi süpütü bilen katnaştı bir yığınga. Bunun için bu teşkilatı da küzetkiçi süpütü bilen a'za buluş bunda iltimasını sundu. Bu kabul kılınamtı ya ki red kılınamtı. Aldığımızdaki günlerde körümüz bu ilgileşle hakikaten içinişlik. Xitoy bir taraftan bu İslam Hemkarlık Teşkilatı'ndaki azalarını özünün Şanghay Hemkarlık Teşkilatı'na koşaşka uğrunsa, yeni bir taraftan bu teşkilatındaki bu birlikdeki azalarına yaki halatdaki diplomatik münasebetlerini küçültüş arkalık onunki bazı oynaydığı rollerini kısıp koyuyordu. Aldıda nurgun tosalgılarını peyda kılıvatıdı. Mesela Türkiye mi, Saudi Arabistan mı bizden meseleni hal kılış için oturgu düşse, belki Xitoy tarafından keladigan besimden ensirab turib, oturup koyulmayıvatıdı nurgun tarafında. Undaqda ko'p rahmat bu to'g'riliq tushunchalarga. Albatta bu ikki tashkilotni ayrim bir tushuntirsaqmi bir programma yetishi tez, lekin qisqagina vaqt ichida yaxshi tushuntirib berdinglar. Mahmudjon Damonlam, sizlar shu Arablarda islom dunyosi tushunchasi qanday? Shuning to'g'riliq bir qarashlarni deb beramlar. Mesela Araplar üzerine İslam dünyasındaki merkezi bizler İslam dünyası demdi. Ya ki bütün Müslümanların bir İslam dünyası demdi. Muş doğruluk. Tabii halde de bunu siyasetçilerinki karşı olan ehlilimlerinin ya ki İslam iddisi, İslam itikadı olan eğer İslam itikadını özününki hayat mizanı kıygan kişilerinki karşıda asman zaman fark var. Müslümanların köp kısmı meyli ehlilimler olsun, davetçiler olsun, onundan keyin avamın nas deyimiz, fuqara deyimiz o mesela. Fuqara deysek, bunların köp kısmı da Müslümanlar bulduken, dünyanın nereden buluştan kat'i nazar, o Müslümanın özünün qarindişi dep qaraydıgan. Bir Müslümanga musibet kapılık yetse, onun köngül yerin bulduğan, yardım kıygısı kildiğan, hissiyat tuygu var. Biz bunu her daim Arap ellerde uzun yaşadım ben mesela. Yani her kanlarda ben Palaniye'den mesela Ezher'de okuyman desem Mısır'da acayip çoğun edemdi Mısırlık. O biz bir İslam'ın elçisi sen. O bu dep Allah'ı hürmetleydi çoğun bildi. Umumi Müslümanlığı zaten özününki qarindişi dep bildi. Unda yekleydiğan mesela ya ma Afrikalık Müslümanken ya ki bulmasa ma Asiyalıkken dep onu tüvenkirdiğan, onun rengi ya şekli qarab manda iş yok. Yani umumi yüzlük zaten ben Müslüman degenden keyin onu yaxşı gördiğan, onu kollaydiğan, onun gibi xapılık musibet yetse onunla yürge ağrıydiğan. Aşo bizden burun nimel dep bergen Bosniyada mesela uruş oldu o 92'den tartıp 95'ligiçe. 98'ligiçe. Muş uruş bolgan vaqtda odatda ay bir xabar chiqsa bütün adamımda o belki o tamaşa qiladigan yoki alohida bir namozligim bek bir diqqat qilib ketmaydigan adam bo'lishi mumkin. Namoz 5 vaqt namozini joyida o'qiydigan yo o'qimaydigan. Lekin ashunda bo'lsin-chu desa bir xil aşağıda Müslümanlar manda xaplık yetipdi vay Müslümanlar manda öldürülüpdi o bu desa onun nait ko'ngli yerim bulab onun açık kildigan aşağıya yardım qilish uchun iqtisod chiqirdigan nurg'un ishlar shu o'z zamonasida bo'lgan. Bugün bu mesela dünyanınki nerede meyne mesela Suriye'de ile mesela Afganistan'ın Ruslar besvaga vakitteki ahval değil asaslık yüzünün cenini tikip Ruslar ile uruş kıygan Afganistan'ın azatlığı için kuch chiqargan nurg'un Müslüman vardı. Şu Araplardan. Bugün günde Suriye'de bu nurg'un chet eldan bagan adam var. Bu başka adam İslam itikadının başka adamlardan bunda yüzünün cenini tikip, yüzünün melini tikip, hem minasını atab, yüzünün bir qarindişi xapılık tıkasa ya musibet tıkasa ya zulüm uçursa, muşunu ben kutkatsam bultaya dep o hem minasını tikadigan iş başka insanlar yokçu. Bu yana muşu Müslümanlığı var, Araplardan var bu ahval. Şunun için Araplar umumizlik Arap halkı desek, alimleri olan, müfekkirleri olan, yazgıçıları olan, İslam
düşüncesini özünün hayat mizanı kıyğanlar çokum hemmisini dep qaraydı dese Müslümanlar hemmisi bir ümmet kanday hatta Araplarında şiirlerim var. Hay iza zukira ismullahi fi ayyi beledin a'dadtuha min sulbi awtani de. Yani şiirler var Araplarında. Her kandak bir rayon, her kandak bir şehirde Allah'ın ismi to'lin diken, yani ezan to'lin diken, men bu ezan to'langan bu rayonni, bu şehirni mening eng üzem tug'ilgan şehirning o'rnida deb mushunda qarayman. Üzem tug'ilgan yer bilan o'xshash deb qarayman deb shunda she'r yozganlar bor. Xalqdan. Andınma bugünkü kundaki siyasi hakimiyetni boshqarayotganlar, masalan, hakimiyet üstündekiler, muş hakimiyetininki nenniyatkallar, meylular, yazgıcılar oluşu mümkün, her kaysi sahanın edemler oluşu mümkün. Bular çoğu ise, bular üzünün siyasetinde tabi halde üzününki, devletininki, yönünüşününki paydası nerede olsa şu asasda hareket kurudu, şu asasda siyaset belgeleydi. Hele palanı minin Müslüman kardeşim de mesela Müslüman boğandın ki ben onun karta mandarak iş tutsam bulute diyen gapni çoğu bular siyasi prensipne, siyasi meydanne yoki siyasi menfaatni asas qilgan bo'g'achqa hakimiyet sistemistikilar çoğu deyse tabi halde bir yerde siyaset belgelashda boshqa davlatlar bilan bo'lgan munosabatda dinninki role asası yok hesapta. Mesela yukarıda Muhammed Emin kardeşimiz dedi İran'ın 39. maddesinde dünyanın her kanday yerinde Müslümanlar zulüm kılınsa biz o Müslümanlığın ilgisi onu kollayımız deb baken de. Bizning vatan qarta İran'ın pozisyonu qanday ulavatı degan desa elbette Saudiya bilan ya Mısır bilan hech qanday farqi yo'q. Belki buladımı bekrak aşırıp Xitoy tarafta hem de İran mı? İran bu Xitoy tarafta. Çünkü bu devletlerinin aynı vakti gelgende yüzden siyasi menfaatinde kanundan da tüzüp koygan bozumu. Mesela İslam Hemkarlık Teşkilatı'nın ki asas gayinlerinin bir nimo ise Müslüman bulmayan devletlerde yaşavatkan Müslümanların ki dini ve milli örf adetlerini qoğdaşqa yardımlaşış. Aşuranı kollaş, ulanın İslam'ını kollaş, örf adetlerini kollaş deb aynı prensibi 14. maddesi miken benim hatırlaşımca. Lekin şunu hazır İslam Hemkarlık Teşkilatı emel kılalavatımda bizden vatan meselesi dediyse şunu emel kılmavatır o. Biz şu deyimiz hem de. Yani Arap Ligi deysek sizma İslam'ın prensibini emel kılın. İslam'ın prensibini emel kılarsanız özünüz koğan mı İslam Hemkarlık Teşkilatı'nın mama prensibini nimiş emel kılmayısınız dep bizden diyarlaydıqımız bu şemde aşına deyimiz hem de. Başka bir iş kıyın olmaydı. Lekin bir yerde umumi Müslümanlarda hazır kadar yani İslam ümmeti nerede buluştuğun katıyla Müslüman olsa bu İslam ümmetinin bir azası dep qaraydigan, muşu haqda fikir yürgizdigan, Müslümanға musibet yetse ki onu yerin buldigan, Müslüman zulüm uçursa yardım kılışını isteydigan, Müslümanlar halk işine köp sallıqını egelleydi. Lekin hakimiyet sistemi şu dese, halkның fikri bilen mağdıgan hakimiyet bolmagaçqa, halk saylıgan hakimiyet bolmagaçqa, buna çok özünün iqtisadi ve siyasi menfaatini asas kılıp yol tutkan bolgaçqa, şuna andın bizden vatan meselesi ve onundan başka nurgun meselelerde halk oylagan yerden çok hakimiyetleri çıkmaydı. Çok rahmet. Ayet yaxşı yurtib berler. Muhammed Emin ahirgi savolga kelib qoldik. Arab-Xitoy munosabati qaysi darajada? Hozir Arablar bilan Xitoy o'rtasidagi munosabatniki yaqinlashganligidan so'z echyapmiz. Qaysi darajada deb o'ylaysizlar? Arab-Xitoy munosabati degan vaqtimizda, kunimizda aslida yuqorida degandek Shimoliy Afrika tarafidagi arab davlatlari asosan Fransiya, Angliyaniki ko'zga qarab turib siyosat tutatdi, tashqi siyosatlarni. Bu O'rta Sharqdagi bo'libmi, Xalijdagi davlatlar Amerikaniki ko'zga qarab turib siyosat tutatdi. Bu oxirgi kunlarda bu boshqa davlatlarning ko'zga qarab turib siyosat tutgan ish tadrijiy ojizlashdi. Bu yüzden Saudiyami bir qancha qatim Amerikaga sert ushurlarni berdi. Bo'libmi maqatim masalan Xitoyninki Saudiyani ziyorat qilish masalasi, ziyorat qilishni qabul qilish ishlari,
İmarat ve Saudi'ninki Xitayga bir qancha qatim Uyg'urlar masalasidagi pozitsiyalari degandek ishlarda Xitayga yaqinligini bildirib o'zininki bunda xushomat qilish pozitsiyalarini bildirib kelyapti. Bo'libmi? Bir qancha qatim so'zlagan bo'ldim boshqa programmadimi? Shu 2016 yil esa 1-oyda shu 8 dona qo'ltiq davlatlar bilan tuzgan to'xtamni terrorlikqa qarshi birlik safasini qilish, kültür almashtirish, kültür madaniyat almashtirish, texnika almashtirish, iqtisodiy birlik hosil qilish qatorliq bir qancha muhim ishlarda to'xtam tuzdi Xitoy bilan. Xitoyninki yangi ipak yo'li sistemasida arablar yani aktiv rol olishni, o sistemninki arab davlatlari kelishini hozir yoqtiryapti. Xitoy bu arab davlatlarga xuddi bizning vatanda yangi shaharlari qatorida taraqqiy qildirgandek, Kuveyt'te bir şehir, Mısır'da bir şehir degandek bunda şehir kuruşqa asas selawatıdı. Bu Arap devletlerinki ol muassasalarga dasmay selawatıdı. Mesela yol yasash, körük yasash degandek. Xitoyning bu taraqqiyotlarniki keynidan Arab devletleri Xitoyga xushomat qilish pozitsiyasi turibdi hozir. Ammo Amerika buni qarab turamdi. Mencha undaq emas, chunki bu Arab devletleriga vakillik qilgan Saudiya Arabistonniki Kural setiliş işi bütün dünya boyunca birinci derecelik. Çünkü on tarafında sol tarafında uruş bulavatıdı. Yine de İran'dan ibaret güçlü bir rekabetçisi var. İsrail'e hem var. Buna karşı şu kural setiliş gerek. Hem setilivatıdı. Setilivan kurallarının ki %90% hem mesela Amerika'nın. Şoğulaşka aldığımız küllerde mi yakın 5-10 yılda Amerika'dan tam kurtulup gidip bulanmaydı Arap devletleri. Ama Xitoyga bu yukarı deganimde kültür, enerji almashtirish, har xil madaniyat almashtirish qatorliq sohalarda Xitoy bilan nurg'un hamkorlikni o'rnatdi. Bu tariqada Xitoyga yaqinlashdi deyalaymiz, ammo Xitoyga tam ketib bo'ldi deyolmaymiz. Ammo taraqqiyot o'tmishdagi qaragan chog'da Xitoy Arab munosabati intayin zich ilgari mengyapti. Yani demek to'liq kontrol qiladigan bir ahvolda emas, shundaqmi? Shundoq. Undaqdan yana bir savolmi shunga munosabatli ekan, sizlar bir aqlam javob berasizmi? Undan keyin Mahmudjon domlaga o'tsak, Xitoyningki arab dunyosiga ta'siri qanchalik degan savol ekan. Aslida bu o'zaro kesishgan bir savol ekan. Yani hozir Xitoylar arab dunyosini setib oldi yoki arablar Xitoyga setilib ketdi degandek so'zlar topilib yuriydi. Yani Xitoy hozir arab dunyosida shu qadar bir ta'sir kuchga egami masalan? Mencha hokimiyat sistemasida shu Xitoyga yuzlanish bo'lgan bilan Xitoyning bunda hokimiyat tamsiliyati bilan arab xalqining o'rtasida ta'siri unda kuchli emas. Arab xalqi Amerikaga, g'arb dunyosiga o'ch bo'ldi, to'ydi haqiqatan. Bo'libmi Afg'oniston, Iroq urushidan keyin g'arbga, Amerikaga intayin o'chligi qo'zg'aldi. Ammo Xitoyga yuzlandimi undaq emas. Ammo Xitoy har vaqt o'zining yumshoq kuchlarini, tashviqotini kuchaytiryapti arab xalqini o'ziga tortish uchun. Ammo bu menchi bo'lgan chog'da Xitoyning sog'an dasmasiga qaragan vaqtda natija yaratilmadi. Kelgusidami anda oson yaratilmasligi mumkin. Chunki Xitoyniki arablarni arab xalqini bir musulmon islomiy prinsip bir xalqni o'ziga qartish uchun Xitoyning jalb qilgan hech qanday narsa yo'q. Kültür jihatdan ham qarshi, ham dinga qarshi, ham bizga zulm qilyapti, ham necha tarafdan Xitoyniki arab xalqini qo'lga keltira oladigan bir taraflari mencha ojiz. Sog'an dasmoylari ammo haddidan ziyodi ko'p. Xitoyniki her qaysi konsulxonalari, elçilikleri ve onun başka Xitoydan arab davlatlari kelib ishlayotganlar, o'qiyotganlar, hatta setivelingan bazı jurnalist, muxbir, hatta ulama atalgan kishilarmi Xitoyning tashviqotini qilyapti. Ammo silingan bu dasmoya, bu tirishchilikning qarshisida Xitoy mencha unda bir muvaffaqiyat qozonib ketgan yeri yo'q. Umidvor bo'lishimiz kerak. Ammo biz haq ustida bizning davoyimiz
Arap halkınınki yürükünü hakikaten yığılıtıqlıq, qanıtıqlıq. Ama biz şunun da qançılıq bunda bir rol oynayalıyıq. Şunun qarşımız kerak deb o'ylayman. Rahmet. Ko'p rahmat. Oxirida Mahmudjon Damollamdan bir savol so'ray, undan keyin oxirlashtiraylik. 1 soat atrofida kontrol qilamiz deb 2 soatga yaqinlashdi. Saat boyunca asası. Chunki temi cho'ng, yuritadigan doira cho'ng bo'lganligi uchun, uning ustiga savollarning har biriga javob berishim muayyan vaqt olganligi uchun buni kontrol qilish tez bo'ldi. Mahmudjon Damollam sizningki bilishlaricha bu Arab musulmonlarga, Arab dunyosiga Sharqiy Turkiston va Uyg'ur musulmonlari qanchalik tunish, ya'ni arablar Sharqiy Turkistonni va Uyg'ur musulmonlarini qanchalik tunuydi va qanday tunuydi? Balki tunuydi ama bunun bir 20 yıl burunla tasavvur qilsak, mesela 2000 yılınki oldin tasavvur qilsak, o vaqtda bizning Sharq Turkiston masalasini arablar asos jihatdan tunmaydi desak xatolashgan bo'lmaymiz. Kim tunuydi deslar faqat tadqiqotchilar, ba'zi yozuvchilar, tadqiqotchilar, tarixchilar, masalan, tarixchilar tunuydi. Lekin xalqcho desak, masalan biz boshda Misrga borgan vaqtlarimizda sen nereden desa Sharq Turkistondan desak, bu Sharq Turkiston degan ne? Deb necha qatim ko'rsak Turkmaniston deydi. Necha qatim ko'rishib tunishtirsak Turkmeniston deb salatamda. Turkiston deyanmaydi. Demak, u nimadan direkt berdi desa, bizning Xitoyninki eg'ir axborot kuchi, bizning vatanda u rayondagi axborot ilanchilikning hech qanday bir nimasi yo'q. Ojiz bo'lgandan keyin buruncha desa bizning tashviqotimiz asosi yo'q deyarlik burdiganlar nihoyat oz sonda edi. Oz sondagi odamni burdi. Keyin 11 sentabr voqeasi bo'ldi. 11 sentabr voqeasidan keyin bizning voy qoidaning bosh nimasi Usam bin Laden aşağı qochib ketibdi, Turkistonda bir yava ekan, shu yoqqa qochib ketibdi degan xabar chiqdi masalan, xalqaro axborot vositasida. Shuni bilan bildi xalq. Voy bu nerede bu Usam bin Laden ne qochgandi deb. Usam bin Laden ne qochib ketgandi deb shu to'g'riliq qilib bizning vatanninki ismi zikr qilinib shu chog'da. Ondan bizning ba'zi odamlarimiz zikr qilinib, bayon qilinib, axborot sohasida ancha-muncha u to'g'riliq ma'lumotlar yozilgandan keyin ancha-muncha odamlar biladigan bo'ldi. Undan keyin masalan chet eldagi arabcha biladigan qarindoshlarimiz nurg'un her adam mayli Misrda, mayli Saudiyada, her yerda o'zining qo'lidan kelishicha tirishchiliklarni qilgan bo'ldi. Shu ishlar bo'lib masalan 2009'a keldik, 2009'a Ürümchilik ishlar bo'ldi. Mush Ürümchilik ish bo'lgandan keyin pitki bizning vatancho Sharq Turkiston masalasi islom dunyosida alohidrak tunilishga boshladi. Chunki bu cho'ng bir voqelik bo'lgandan keyin, cho'ng bir voqelik bütün insonning diqqatini qo'zg'aydigan ish ekan. Diqqatini qo'zg'ab bütün xalqarodagi axborot vositalari bu to'g'riliq so'zlagandan keyin şu vaqtda andın mesela ben Mısır'daki vaqtim şu. Mısır'da alayid nurg'un gazetlarda bu vaqtda maqolalar, narsalar yozilgan bo'ldi. Biz mi ba'zi yozuvchilar bilan ko'rishib, ma'lumot olgan bo'ldik, andın binas yozgan bo'ldi. Mushundan keyin andın bizning vatanninki ahvoli biraz tunilishga boshladi xalq ishida. Tabiiy holda anda undan keyin mush Xitoyninki xususan 2017dan keyingi mush lager qurish masalasi, bu lagerninki dunyoda qo'zg'agan ta'siri, axborot sohasining dunyodagi asosli cho'ng axborot markazlarininki mayli uning qatorida tabiiy holda Jazira va undan boshqa ba'zi arab axborotlarimi bor. Bu masala haqida alohida to'xtalganligi va bizning Sharq Turkiston xalqininki dunyoning har qaysi joylarida siyosiy maydonga, siyosiy da'voga kirishi bu andın çoğu bizning vatanning masalasini, yani aniq qilib degan vaqtda bizning xalqning vatanda uchragan eg'ir zulmi
ağır kırgınçılığı, ırkı kırgınçılığı bu Şarkı Türkistan meselesini İslam dünyasında tuntuşkan en asaslık, en güçlük, amil güçlük vasıta şu vatandaki kırgınçılık oldu deysek hatalaşmayız. Hazır bugün günde tabii halde mesela biz doğruluk işlengen meyli Abdullah Şerif'ten olsun bazı her xil hüccetlik filmler bu bir nasıl var torluk karsa net milyon adam köygen ahvallı vardı. 60 milyon 70 milyon aşında adam köygen bizim vatan doğruluk bazı naslını aşında videolar vardı. Bu nimini bildirdi ise bugün günde asaslık bizim vatanını tanımaydıgan adamlar az diyaleyimiz Arap dünyasında. Jik adam tanıydı, lakin tanıgan bilen amda uyada iş kılış imkaniyeti halk özününki fikri bilen, özünün erkinligi bilen iş kılanmagandan keyin jik devlette şuna andın yanıla bizim vatanga alayida bir iş kılıp biraneydiganlar yanıla siyasi amilden tüpeyledin hazır kadar çok jik çıkmavatın. Lakin jik adam tanıdı. Şarkı Türkistan meselesini jik adam tanıdı bugün. Bu şu işler yapılay. Çok rahmet. Ondaqda biz bu qatimki programımızda bu şeyde ahırlaştıraylı. Bizdenki Arap İslam dünyasını tanışımız, düşünüşümüzde aşırışımızdaki asaslık maksadımız bu dünyaya qandaq qaraş, qandaq yüzleniş ve onun bilan bundan keyin qandaq muomala qilish. Bilganimizdek bizdenki vatandagi zulmning eshishi bizdenki nurg'un umidlarimizni yo'qqa chiqadi. Bu ma'lum ma'noda aytgan chog'da bizning yetarli tushunmasligimiz, bilmaganligimizdan kelib chiqqan bir ahvol. Navoda biz qancha yaxshi tushunsak, yaxshi bilsak, o chog'da biz obyektiv muomala qila olamiz. Shunga bundan keyin bu Arab dunyosiga, islom dunyosiga qanday qarashimiz ve ulardan nimalarni kutishimiz ve ularga nimalarni yetkazishimiz Xitoy bilan bo'lgan bu raqobatda biz Xitoy bilan bo'lgan bir urushdan ichida bu urushda bu dunyoni qanday qilganda o'zimiz uchun xizmat qildira olamiz degan nuqtadan intayin ahamiyatli. Shunga biz bundan keyin yana sizlar bilan boshqa mehmonlarninki qatnashishi bilan bu Arab İslam dunyosiga qanday yuzlanish, bu yerdagi imkoniyatlardan qanday foydalanish haqida davamlı programmalarını elib berish arzuyumuz var. Bugünkü programımızga qatnashib berganlar uchun her ikkinlarga ko'pdan ko'p rahmat. Allah razı olsun. Bunun bizdeki xalqimizdeki Arab İslam dünyasını düşünüşüge bir vesile buluşunu, sebep buluşunu ve şu tüpeyle bizning bir kişilik töhfemizni, vazifemizni ado qilgan bo'lishimizni umid qilaman. Hürmetli qarindoshlar, bugünkü programımız bu yerda oxirlashdi. Kelarki programımızda ko'rishaylik. Allohga emanet. Allah'a emanet. Allah'a emanet.